endi birinchi ma'muriyat davrida o'zbekiston siyosiy tizimi nihoyatda bir og'ir davrni boshdan kechirdi bu davrni qattiq avtoritarizm deyish mumkin edi o'zbekistonda hattoki stalbani qamaganligimizni tan oldik Masalan, u stalba nima emas u qolgan hayvonlarni aytmasa ham bo'laveradi endi odamlar само соой ikki 2005 yildan 16 yilgacha 11 yil uh, o'zining muammolariga o'ralashib qoldi tashqi dunyodan ixotalangan edi biror bir davlat bilan munosabatlari normal yoki ijobiy emas edi va o'zbekistonning global reytingi ya'ni obro'yi obro' e'tibori nihoyatda bir past darajada edi hech kim toshkentga kelmas edi artel degan bir monopolistimiz bor yoki GM motors general motors bu ham monopolist ertalabdan kechgacha o'zbekiston telekanallarini ko'ring birorta bir professorni yoki fan doktorini yoki akademikning vaziyatga berayotgan haqqoniy real chuqur tanqidiy bahosini ko'rmaysiz amerika o'zi insoniyat tarixida bir yirik bir siyosiy eksperimentlardan hisoblanadi ya'ni biz o'sha davrda mexanik barqarorlikka erishgandik ya'ni kuch orqali barqarorlikka erishgan edik ya'ni odamlar muammosini aytmasi sababi qo'rqardi jim yurardi jim yurardi chunki muammoni aytish muammoni yechimiga emas qo'shimcha kuchliroq muammoga sabab bo'ladi butun bir tashqi dunyoda fuqarolik urushlari bo'layotgan osmonlari bulut mana bizni osmonimiz musaffo deyiladi o'sha paytda hammani osmonlari bulut edi ertabdan kechgacha yomg'ir qor do'l yog'ardi faqat bizaniki musaffo faqat bizniki musaffo edi toshkentda suvni mutlaq ichib bo'lmaydi chetdan kelgan odam o'n o'n besh yil chetda yashagan odam toshkentda umuman suvni icholmaydi krandan filtr qilib ham ich olmaydi sababi judayam achchiq suv nimadir qo'shadi misli ko'rilmagan darajada xlor qo'shiladi nihoyatda achchiq demokratiya ham bu ko'chadan boshlanmaydi demokratiya ko'chada tugaydi yigirma birinchi asrning oxiriga borganda mintaqaning ko'rinishi qanday bo'ladi biz o'zbek tilida gapiramizmi yoki xitoy tilida gapiramizmi yoki e, biz musulmon bo'lamizmi yoki asta sekin o'sha e, xitoyning assimilyatsiyasi natijasida boshqa bir sivilizatsiyada bo'lamizmi dunyoning yetakchi universitetlarda tahsil olishni istaysizmi xalqaro diplom egasi bo'lishnichi unda sizga study point jamoasi yordam berishga tayyor uch dablyu nuqta study point nuqta uz study point assalomu alaykum iymonli qalblar onlayn keng intervyularni davom ettiradi va biz bugun siyosat shunos kamoliddin rabbimov bilan hammasi haqida gaplashamiz assalomu alaykum Va alaykum assalom xush kelibsiz rahmat taklifimizni qabul qilganingiz uchun yo'q demaganingiz uchun va vaqtingizni ajratayotganingiz uchun rahmat taklif uchun katta rahmat kamoliddin aka <coughs> bugungi suhbatimiz iloji boricha senzuradan yiroq bo'ladi degan umidim bor va tomosha qilayotgan insonlarga manfaati bo'lishi uchun maksimum harakat qilamiz oddiy savol bilan boshlayman uh ayni kunda nimalar bilan bandsiz har -huh. doimgidek bir qancha uh ommaviy axborot vositalarida demakki konsultant yoki tahlilchi sifatida hamkorlik qilaman maqolalar yozish bir ikkita konferensiya bor konferensiyalarga tayyorlanish uh keyin o'sha fransiyada chiqqan kitobimni sekin sekin to'ldirish va o'zbekistonda uh ham chop qilish niyatim uh bor -huh. a nima mavzuda bo'ladi ho'p e, demak 2019 yilda kitobim chiqqan edi bu globalizm globallashuv va mana shu globallashgan dunyoda ma'lum bir qadriyatlar va ular o'rtasidagi munosabatlar uh -huh. mana shu yil e, bilmadim ulguramanmi yo'qmi chunki unga bitta bo'lim qo'shilishi kerak o'shaning e, uchun ya'ni bu ko'proq texnik emas bu ko'proq o'sha o'ylanib chuqurroq o'ylanib chuqurroq tadqiqot va izlanishlar ko'proq vaqt oladi deb o'ylayman aha siyosatshunos deb tanishtirdim boshida bugungi kun odamlari mana shu siyosatshunos degan terminni yo unutgan yoki hali eshitmagan unutganlar katta yoshlilar eshitmaganlar yosh avlod vakillari siyosatshunos kim uni siyosatchidan nima farqi bor ho'p siyosatchi bu siyosatni yaratadi siyosatni ishlab chiqaradi bu deputat bo'lishi mumkin bu senator bo'lishi mumkin eng avvalo prezident bosh vazir demak ijroiy hokimiyatdagi yuqori mulozim shaxslar mana bular davlatning ichki va tashqi siyosatini ishlab chiqaradi ularning qarashlari pozitsiyalari davlat siyosatining asosi hisoblanadi siyosatshunos bu siyosat ishlab chiqaruvchi shaxs emas uni o'rganuvchi va eng asosiysi malakali tushuntiruvchi shaxs ya'ni siyosatshunos bu siyosiy bilimlarga ega e, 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 bo'lgan demak ma'lum bir malakaga ega bo'lgan shaxski u siyosiy jarayonlarni sharhlaydi tushuntiradi tahlil qiladi tahlil ham qiladi lekin ıı, g'arbda masalan siyosat shunoslar ayni paytda siyosiy mutafakkirlar ham hisoblanadi hali bizda bu darajadagi siyosat shunoslar anchagina kam ya'ni Uh, mana sovet davrida ham siyosiy sharhlovchi degan tushuncha bor edi va bu siyosiy sharhlovchi to'laqonli tola, tola, siyosat siyosatshunosdan farq qiladi chunki siyosiy sharhlovchi bu televideniyaga chiqib olib bo'layotgan jarayonni sharhlaydi uning detallarini eslatadi unga o'sha asosiy maqsad va vazifalarni sekin sekin jamiyatga tushuntiradi lekin mana g'arb davlatlarida da, siyosatshunos deganda bu eng avvalo siyosiy mutafakkir mm. aytaylik b bizjinskiy yoki fariza karey yoki genri kissenjer bular hattoki juda yam ko'plab salohiyatli siyosatchilardan ko'ra qudratli bo'lgan ya'ni ularning ta'sir doirasi ular taklif qilayotgan g'oyalar loyihalar ko'plab senator va kongressmenlar yoki davlat rahbarlari prezident yoki bosh vazirlardan ko'ra ularning vazni salohiyati og'irroq chunki <muchin> yillar davomida ular o'zining sohasinig yirik bir uh, avtoritetiga ya'ni malakali mutaxassisiga aylanib ketgan va shuning uchun odatda siyosatchilar o'sha siyosatshunoslarga orientir oladi demak bu yerda maktablar bir biridan farq qiladi chunki g'arbda siyosatshunoslik avvalambor amerika qo'shma shtatlarida siyosatshunoslik va eng avvalo siyosiy bilimlar nihoyatda rivojlangan bu davlatning zamirida ham siyosiy tafakkur turadi siyosat falsafasi turadi amerika o'zi insoniyat tarixida bir yirik bir siyosiy eksperimentlardan hisoblanadi chunki hmm. o'sha g'arbiy yevropadan bir vaqtlar qochib shimoliy amerikaga ya borib yangi davlat va yangi bir tizim va yangi bir sivilizatsiya yarataylik uning zamirida erkinlik va huquqiy davlat tursin degan tafakkur o'sha amerikaning asoschi otalari оцыонователи deydi rus tilida demak asoschi otalari tomonidan tamal toshi qo'yilgan bir davlat hisoblanadi endi o'zbekistonda ham siyosatshunoslik shakllanyapti bu birinchi ma'muriyat davrida anchagina bir murakkab ahvolga tushdi lekin bugungi kunda siyosiy sharhlovchi siyosiy tahlilchi va siyosatshunos degan bir qancha yo'nalishlarda o'sha ijtimoiy işte, fikrda yoki mutaxassislar orasida taraqqiyot ketyapti ya'ni rivojlanish o'sha uh sohalarning bir biridan biroz bo'lsada detallari bilan farqlanishi ijtimoiy tafakkurda o'zining aksini topyapti birinchi hukumat davrida nega siyosatshunoslik bo'limlari yopilgan deymizmi yoki siyosat qayerga ketgan o'zi o'sha ha birinchi ma'muriyat deyman men doim chunki agar o'sha siyosatchilarni yoki davlat rahbarlarini ismini aytish maqsadga muvofiq bo'lmasa neytralroq qilib birinchi yoki ikkinchi ma'muriyat deyish qulayroq ya'ni bir tomondan shaxsiyatga o'tilmaydi ikkinchi tomondan bu vaziyatni to'g'ri to'liq ifodalaydi endi birinchi ma'muriyat davrida o'zbekiston siyosiy tizimi nihoyatda bir og'ir davrni boshdan kechirdi bu davrni qattiq avtoritarizm deyish mumkin edi mm -hmm. yoki bugungi bugungi tilda ya'ni bugungi uh, siyosiy tilda стalbani ham qamagan bir davr edi mm -hmm. demak bu davrda siyosatshunoslar nima uchun hokimiyatga yoqmadi chunki ular vaziyatga ya'ni siyosiy tizimga va uning markaziy shaxslariga juda ham haqqoniy ular uchun og'ir baho berildi endi faraz qiling o'xshatish mumkin kimdir birov shifoxonada yotibdi de. unga o'sha demak malakali shifokorlar vrachlar siz juda judayam og'ir kasalsiz va siz agarki davolanmasangiz ahvolingiz yanada og'irlashadi va hayotingiz tugaydi degan bir diagnozni qo'ysa o'sha shifoxonadagi ruhiyati og'ir bo'lgan shaxs bundan keyin men uchun meditsina yo'q degan bilan barobar shuning uchun siyosatshunoslik man qilindi va bu fan emas uning predmeti yo'q degan bir fikr aytildi siyosatshunoslikning markaziy predmeti bu hokimiyat demak asosiy instituti va markaziy predmeti bu hokimiyat hokimiyat har doim bor o'zbekistonda bo'lib ham hokimiyatdan boshqa narsa bo'lmagan shu paytgacha uh -huh. ya'ni birinchi ma'muriyat davrida jamiyat bo'lmagan fuqarolik uh, demak uh, vatandoshlik jamiyati bo'lmadi siyosiy partiyalar bo'lmadi davlat organlari bo'lmadi lekin aynan hokimiyat bo'ldi u davrda ya'ni uh, siyosatshunoslik fani yo'q chunki uning predmeti yo'q deyish bu o'sha davrdagi bir absurd holatlardan o'n nechinchi yillardan boshlab avjiga chiqqan Xo'p, bu 2005 yildan keyin siyosatjon voqealaridan xuddi shunday siyosatshunoslikka ikki ming yildan keyin salbiy qarash boshlandi 2010 yillarga kelib o'zbekiston bo'ylab siyosatshunoslik fani man qilingan edi fan sifatida olib tashlangan o'sha siyosatshunoslar chiqib ketishdimi faoliyatini to'xtatishdimi yoki yo' e ular faoliyat demak o'zgartirishdi demak ungacha siyosatshunoslikdan fan doktorlari fan nomzodlari bor edi demak uh, bir qancha ko'plab kafedralar bor edi hattoki o'sha işte, fakultetlar ham bor edi lekin ularni hammasi yopildi dars uh, berilgan ha siyosathu albatta darslar de, berilgan darsliklar bo'lgan ya'ni to'qsoninchi yillarda bu juda judayam пресtijныy deydi obro'yi yuqori bo'lgan fan edi lekin o'sha ikki ming o'ninchi yillarga kelib mana shunday holatga tushildi va bugun hammasi qaytadan tiklanyapti aksincha bugun shu yilni o'zida uchta to'rtta fakultet ochiladi aynan siyosatshunoslik ijtimoiy gumanitar fanlar bo'yicha o'zbekiston oliy o'quv yurtlarida kamida uchta to'rtta oliy o'quv yurtida fakultetlar ochiladi va ulardan asosiy eng urg'u uh, beriladigan fanlardan bittasi siyosatshunoslik bo'ladi siyosatshunoslar chiqib ketgani yo'q edi ba'zilari chiqib ketdi lekin masalan lekin mutlaq aksariyati hammasi o'zbekistonning ichkarisida edi faoliyatini o'zgartirishdi yoki to'xtatishdida to'g'rimi xuddi uh, shunday desak ham bo'ladi ya'ni ularning o'sha uh, ishlayotgan kafedralarning nomi o'zgardi ular uh, ta'lim berayotgan fanlarning nomi o'zgardi ya'ni uh fuqarolik jamiyat qurish nazariyasi va amaliyoti degan bir e, demak yo'nalish belgilandi uh -huh. e, va siyosatshunoslik degan so'z atama olib tashlandi o'shanda yaxshi o'zbekiston e, shu ikki ming o'ninchi yildan ikki ming yigirma ikkinchi yilgacha bundan voz kechib yoki ikki ming o'n oltinchi yilgacha deylik bundan voz kechib nima yo'qotdi judayam katta narsa yo'qotdi chunki e, tafakkur shunday narsaki e, vatandoshlik jamiyati yoki huquqiy davlat demokratik jarayonlar bu insonning tafakkuri bilan jamiyatdagi muammolarni anglash va ularga malakali yechim izlash bilan belgilanadi ya'ni jamiyatning e, umumiy intellektual potensiali bo'ladi uh -huh. ya'ni har mana o'ttiz olti millionlik o'zbekistonda o'sha jamiyatga tinimsiz e, siyosiy ijtimoiy iqtisodiy va boshqa bir e, bilimlar jamiyatda tarqalaversa bu bilimlar zichlashadi bu e, bilimlar e, predmetlashadi aniqlashadi va u amaliyotda o'zining demak hosilasini ko'rsata boshlaydi o'zbekiston mana shunday katta bir davrda demakki ikki ming beshinchi yildan o'n oltinchi yilgacha o'n bir yil o'zining muammolariga o'ralashib qoldi tashqi dunyodan ixotalangan edi biror bir davlat bilan munosabatlari normal yoki ijobiy emas edi va o'zbekistonning global reytingi ya'ni obro'yi obro' e'tibori nihoyatda bir past darajada edi hech kim toshkentga ki, kelmas edi va o'zbekiston oliy rahbariyatini ham tashqi dunyo o'ziga taklif qilmasin ya'ni o'zbekiston mintaqada ham dunyo hamjamiyati darajasida ham marginal bir davlatga marginal degani marginal degani qashshoq degani ya'ni bu siyosiy ma'noda ishlatilyapti ma'naviy qashshoq yoki siyosiy qashshoq degani shimoliy koreya bor mana shunday marginal davlat yoki kuba bor ya'ni uning tashqi dunyo bilan munosabatlari o'ta zaif bu davlatlarda taraqqiyot judayam bir chigal ahvolda deyishimiz mumkin lekin 2016 ming o'n oltinchi yildan boshlab e, vaziyat butunlay o'zgardi nima <laughs> topishni boshladi ikki ming o'n oltinchi yildan keyin o'zbekiston o'zbekiston qarang o'zining muammolarini shu paytgacha ungacha bir e, dunyoqarash tizimi shakllantirilgan ikki ming o'n oltinchi yilgacha ya'ni o'zbekiston yiliga sakkiz butun o'ndan ikki foiz iqtisodiy o'sayotgan umuman ichkarisida va tashqarisida muammosi bo'lmagan mafkuraga ko'ra davlat mafkurasiga ko'ra butun bir tashqi dunyoda fuqarolik urushlari bo'layotgan osmonlari bulut mana bizni osmonimiz musaffo deyiladi o'sha paytda hammani osmonlari bulut edi ertabdan kechgacha yomg'ir qor do'l yog'ardi faqat bizaniki musaffo faqat bizniki musaffo edi bizda iqtisodiy o'sish juda judayam katta edi ya'ni mana shu dunyoqarashdan voz kechildi bu judayam katta aslida siyosat va siyosiy o'sha elita uchun katta bir muvaffaqiyat o'zbekistonda iqtisodiy o'sish va kambag'allik vazirligi hattoki tashkil qilindi mana bugun tan olindi borligi kambag'allik va qashshoqlik borligi tan olindi bugungi kunda u yashirilmaydi o'zbekistonda hattoki stolbani qamaganligimizni tan oldik elmasam u stalba nima emas u qolgan hayvonlarni aytmasa ham bo'laveradi endi odamlarku сам соой <laughs> ya'ni ıı, tafakkur o'zgardi biz muammolarimizni tan oldik muammolarimizni yashirmayapmiz demak e, muammoni yechishni birinchi yo'li bu uni tan olish uni borligini tan olish oldin bizda muammolar yo'q edi biz dunyodagi deyarli yagona shimoliy koreyada ham shunday bo'lsa kerak bizda ham xuddi shunday edi ya'ni muammosi yo'q davlat edik lekin bugun muammolarimiz bor mana yani, qo'shnilarimizda ham muammo bor lekin aslida o'zbekiston keyingi o'sha şey, olti yilda siyosiy tafakkur nuqtai nazaridan kardinal o'zgarish qildi yechilishi kerak bo'lgan muammolar juda judayam ko'p lekin biz o'sha muammolarni tan olganligimiz ularni yechimi uchun birinchi qadam fundamental va asosiy qadam hisoblanadi siyosatshunos nimani ortidan kun ko'radi kamoliddin aka siyosatshunosni o'ziga bog'liq u siyosatshunos demak dunyoqarashiga ko'ra u liberal ham bo'lishi mumkin konservator ham bo'lishi mumkin sotsial demokrat bo'lishi mumkin marksist bo'lishi mumkin globalist bo'lishi mumkin har xil dunyoqarashga ega bo'lishi mumkin va u har xil tomonga orientir olishi mumkin kimdir birov hokimiyatga orientir oladi ya'ni faqatgina hokimiyat va uning manfaatlarini himoya qiladi normal holat bu aslida g'arb davlatlarida ham hokimiyat strukturalarida masalan amerikani prezidenti bo'lsin yevropa davlatlarini rahbarlari yoki yaponiya bosh vaziri bularning yonidagi mutaxassislarda uchta işte fundamental bilim mavjud siyosiy bilimlar iqtisodiy bilimlar va huquqiy bilimlar uh -huh. ya'ni birortasida ularda o'sha har bitta mutaxassis kamida o'sha uchta yo'nalishdan eng minimumida bir qancha işte, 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 fundamental kurslarni o'qigan shaxslar amerikani boshqarayotgan shaxslar asosan siyosatshunoslar ya'ni davlat departamenti bo'lsin yoki boshqa ya'ni siyosiy bilimlarga ega bo'lmasdan ichki va tashqi siyosatda davlat boshqaruvida ishlash bugun dunyo darajasida bir absurd holat ya'ni mumkin emas bunday aslida bo'lish ya'ni fuqarolik jamiyati nima davlat qurilishi nima hokimiyatlar bo'linishi demakki siyosiy partiyalar parlamentarizm qonun qanday yoziladi yoki sud hukmini yozish bo'yicha malakalar mana bu bo'yicha maxsus kurslardan o'qigan shaxslargina o'sha davlat oliy hokimiyatda ishlaydi butun dunyoda shunday endi siyosatshunos ham o'zbekistonda bo'lsin yoki mana qo'shni davlatlar demak uning orienteri har xil bo'lishi mumkin kimdir birov davlatga orientir oladi kimdir birov sizmsiyosatshunos nima deysiz sizni pozitsiyangizdagi siyosatshunos deylik endi meni pozitsiyamdagi siyosatshunos emas aynan men o'zim haqimda gapirishim mumkin men hozirgi kunda ko'proq jamiyatga orientir olaman lekin jamiyat bilan davlatni bir biriga qarama qarshi qo'ymayman chunki bilasizmi an'anaviy bizda davlat juda ham qudratli bo'lgan ya'ni davlatga bosim qilib uni islohotlarga yoki demokratiyaga majburlash e, samarali degan qarashda emasman bugun lekin bir vaqtlar shunday qarashda edim o'n besh yigirma yil oldin bugun davlatni majburlash emas davlatni ishontirish kerak davlatning o'zini manfaatlariga islohotlar islaqatlar to'g'ri kelishini tinimsiz takrorlayverish kerak davlat islohotlardan qo'rqmaslik kerak davlat demokratik jarayonlardan qo'rqmaslik kerak davlat huquqiy davlatchilikdan qo'rqmasligi kerak bu jarayon oson bo'lmaydi chunki siyosiy raqobatga siyosiy pluralizmga kirishish juda ham og'ir jarayon chunki hokimiyatdagi shaxslar ham bu konkret insonlar hmm. va ular yo'q joydan tep tekis joydan o'ziga muxolifat yaratishni istamaydi lekin muxolifatning bo'lishi bu siyosiy pluralizm bo'lishini anglatadi fikrlar turfa xilligini anglatadi va hokimiyatlar bo'linishi va bir birini ohista yoki huquqiy nazorat qilishni anglatadi bunga rozi qilish va bunga erishish nihoyatda bir murakkab siyosiy vazifa siyosiy va huquqiy vazifa mana markaziy osiyo davlatlarining barchasi avtoritar lekin uning avtoritarlik darajasi bir biridan farq qiladi misol uchun qozog'iston e, bizdan ko'ra demak mana e, to'qayev kelgandan keyin o'sha e, aslida har bittasi demokratik respublika deyiladi yo'q albatta konstitutsiyaga ko'ra hammamiz demokrat ha lekin لكن... amaliyotda amaliyotda hammasi avtoritar davlat eng avtoritar davlat men nazarimda bu turkmaniston bugungi kunda bugungi kunda ikkinchi o'rinda tojikiston o'rtada o'zbekiston ana undan keyin qozog'iston va nisbatan eng liberal albatta qirg'iziston lekin qirg'izistonning muammosi bu zaif davlatchilik elementlari mavjud ya'ni rasmiy bishkek istagan vaqtida istagan hududni huquq doirasida boshqara olmaydi agar millatchilar ko'chaga chiqadigan bo'lsa rasmiy bishkek hech narsa qila olmaydi hmm. buni ko'p ko'rdik Keyingi 10-15 keyingionakayev davrida akayev davrida bakiyev davrida yoki undan keyin masalan Uh, ya'ni hokimiyat o'zining vakolati qonunan tugab keyin hokimiyat almashmayapti har safar nimadir bo'lyapti va vakolat tugamasdan prezidentlar ketyapti mana uh, japarov uh, hozir keldi o'n olti so'ronbek jeenbekov yoki almazbek atambayev ham vakolati zo'rg'a tugadi va birdaniga qamaldi masalan uh, yelsin davrida o'ta demokratik bo'lgan uh, rossiya ham mana bugun ko'rib turibmiz misli ko'rinmagan avtoritar bir siyosiy tizim shakllandi mega avtoritar mega avtoritar desak ham bo'ladi ya'na qattiq avtoritar qolaversa bu dunyodagi eng katta urushni qilayotgan bir e, geosiyosiy bir turbulentlik deydi geosiyosiy katta bir chayqalishni yuzaga keltirayotgan bir e, davlat bu rossiya ya'ni yelsin davrida o'ta anchagina huquqiy o'ta liberal bir siyosiy vaziyat shakllangan edi rossiyada u paytda teskarisi markaziy osiyoda o'ta qattiq avtoritarlar edi bugun e, rossiyada o'ta qattiq avtoritar bir siyosiy tizim imperialist deyishimiz mumkin bugungi rasmiy kremlni chunki o'zining o'sha sovet ittifoqini qo'msashini yashirmaydi u sovet ittifoqini u yoki bu shaklda qayta tiklashni orzu qiladi qaysidir tashkilotga a'zo qilib ko'rinishida bo'lishi şey ham a bosqichma bosqich baskış. ya'ni tashkilotlar bu instrument yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi yoki protsedurami bu, bu bilasizmi ya'ni integratsiya bosqichma bosqich baskış bo'ladi mana uh -huh. ukrainaga nisbatan urush bu agressiv bir shakldagi jarayonga o'tildi lekin undan oldin ancha uzoq muddat birinchi yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi doirasida iqtisodiy integratsiya demak kh uh deydi kollektiv xavfsizlik a bir rus tilida demak kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti doirasida harbiy siyosiy integratsiyani amalga oshirish va ularni bosqichma bosqich o'sha davlatlarni rossiyaga itfoqchi qilib yangi shakldagi bir integratsiyani yoki moskva nazoratidagi bir loyihalarni shakllantirish niyatida edi. yaxshi siyosat shunos, yaxshi siyosatchi bo'la oladimi yoki yaxshi siyosatchi yaxshi siyosat shunos bo'la oladimi ikkalasi ikkalasi ham bir biriga bog'liq aslida yaxshi siyosatchi bo'lish uchun malakali siyosiy bilimlarga ega bo'lish kerak agar u siyosatchi populist bo'lishni istamasa ya'ni populizmda ayiblanishni istamasa u bu fanni bu demak siyosatshunoslikdagi demak katta katta nazariyalarni falsafiy siyosiy oqimlarni undagi ko'plab g'oyalarni siyosiy e, g'oyalar tarixini yaxshi bilish kerak chunki jamiyat bilan xalq bilan gaplashayotganda o'sha g'oyalarni yaxshi tushunishi va jamiyatga malakali tushuntira olishi kerak endi e, ya'ni yaxshi siyosatchi bu albatta muqarrar u siyosatshunos degani chunki siyosiy bilimlarga ega bo'lmasdan yaxshi siyosatchi bo'lish bu mumkin emas yoki juda yam qiyin judayam qiyin e, lekin har doim ham siyosatshunos bu siyosatchi bo'la bo'lavermaydi chunki siyosatshunoslar agar siyosatga kirmoqchi bo'ladigan bo'lsa demakki jamiyatga buni bildirish kerak ya'ni u partiyaning a'zosi bo'lishi mumkin yoki hokimiyatga kirishi mumkin ijroiy hokimiyatiga yoki bir aytaylik qonunchilik hokimiyatiga uh, kirish mumkin aytaylik deputat bo'lishi yoki senator bo'lishi va buni jamiyat albatta ko'rib bilib turadi siyosatshunoslikda eng nozik va xavfi qo'rquvi kattaroq tabu mavzular <laughs> nima O'zbekiston sharoitidami yoki butun o'zbekiston sharoitida? Uh, dastavol butun dunyo sharoitida qanday va bizda qanday solishti yo'q butun dunyoda mana liberal demokratik davlatlarda bunday tabular uh, yo'q deb o'ylayman yoki ba'zan bo'ladi masalan amerikada ham bor bunday tabu nima tabu uh, amerikada 11 birinchi sentyabrda masalan uh, afg'oniston uh, yo'q afg'oniston emas okay. afg'oniston iroqni xohlagancha muhokama qilish mumkin xohlagancha tanqid qilish mumkin lekin ko'zga ko'ringan layoqatli siyosatchilar o'n birinchi sentyabrga ya'ni buni haqiqatda o'ttizga kirmagan o'n to'qqizta bir arab bolalar ko'chadan kelib shu shunaqangi amerikadek qudratli davlatda terakt amalga oshirdiyu amerikaning monstr xavfsizlik tizimi hech narsa qila olmay qoldi nahotki shunday bo'lishi mumkin degan savolni qo'ya olmaydi ya'ni bu tabu o'n birinchi sentyabrni davlatning o'zi uyushtirdi degan masalani ayta olmaydi bu tabu masalan hmm. yoki undan oldin kenedining o'limi bu ham tabu u savolni beraverish mumkin lekin o'sha kimdir u bu narsani bilsada uni ayta olmaydi ya'ni har bitta davlatning o'ziga yarasha tarixida nozik masalalar bo'ladi yoki vyetnam qirg'ini bugun anchagina normal holatga aylangan yoki afg'onistondagi iroqdagi o'sha tinch aholining o'ldirilish holatlari buni muhokama qiladi buni imkon qadar yumshoqroq o'tib ketishga harakat qilinadi chunki bu chuqurlashilmaydi chuqurlashilmaydi albatta endi o'zbekistonda bu oliy hokimiyatni demak qattiq tanqidiy muhokama qilish albatta haligacha oson bo'lmaydi lekin ijtimoiy tarmoqlarda bugun hokimiyatni tanqid qilish normal holat ya'ni kimdir birov facebookda toshkentda turib ham o'zbekistonda turib ham oliy hokimiyatni tanqid beradigan bo'lsa kuch ishlatar tizimlar yugurib kelmaydi lekin hamma kuzatiladi albatta nazorat bor kuzatuv bor nazorat bilan kuzatuvni biroz farqi bor demakki bugungi kunda ommaviy axborot vositalarida rasmiy telekanallarda bu kabi mavzular albatta mavjud emas lekin o'zbekistondah vatandoshlik jamiyati so'z erkinligi rivojlanib bu odatiy holga aylanishi kerak ya'ni ijtimoiy tafakkurda hokimiyatdagi shaxslar <laughs> ularning demakki qilayotgan <laughs> ishlari qilayotgan xatolari yutuqlari kamchiliklari muhokama qilinishi oddiy bir holatga aylanib qolishi kerak ana shundagina so'z erkinligidan qo'rquv butunlay yo'qoladi <laughs> va ijtimoiy siyosiy vaziyat normallashadida bu narsaga albatta erishishimiz kerak aha o'rta osiyodagi eng mashhur bir uchta tabuni sanab bera olasizmi faqat o'zbekistonda emas ho'p masalan qirg'izistonda 90 yilgi va ikki ming o'ninchi yilgi demak insoniyatga qarshi jinoyat deb aytiladigan voqea hodisalar ya'na o'sh va jalolobod voqealari ho'p demak o'zbekistonda 2005 ikki ming beshinchi yil voqealari bu ham siyosiy tabu bu haqda hokimiyat yoki rasmiy ommaviy axborot vositalari gapirishni istamaydi tabiiy ravishda garchi birinchi ma'muriyat bo'lsada birinchi ma'muriyat bugun hokimiyatda emas lekin shunday bo'lsada bu og'ir mavzu chunki uning qaltis nuqtalari juda yam ko'p xuddi shunday qozog'istonda ham mana janao'zen voqealari bo'ldi ikki ming o'ninchi yilda va mana shu ikki ming yigirma ikkinchi yilning yanvar demak voqealari chimkentda boshlangan yo'q chimkentda boshlanmadi yana jano'zenda boshlandi va u sekin sekin almatagacha keldi mana bu yerda ham qancha shaxs halok bo'lganligi ularning ism familiyasi haligacha mana berilgani yo'q va qozog'istondagi vatandoshlik jamiyati jurnalistlar ularning ism familiyasini bering deb haligacha talab qilishadi lekin hokimiyat bera olmaydi sababi agar kimdir birovni bersa ro'yxatdan tashqarilar ham eslatilishi mumkin o'shaning uchun hech qanday bu yerda munosabat bildirishmaydi tabiiy ravishda akademik erkinlik haqida siz bilan suhbatlashmoqchiman akademik erkinlik degan jumlani ko'p ishlatgan ekansiz suhbatlaringizda keling odamlarimiz ham yaxshiroq tushunsin akademik erkinlik nima va u nimaga kerak qarang jamiyatdagi muammolarni anglash va ularga yechim izlash bu ko'chada boshlanmaydi hamma jamiyatda demakki o'zining intellektual elitasi mavjud bo'ladi mm -hmm. ya'ni olimlar mutafakkirlar demak professorlar fan nomzodlari demak siyosatdagi intellektuallar ya'ni mutafakkirlar va bular boshqalar ko'rmaydigan yoki boshqalardan oldinroq o'sha e -şey, muammolarni ko'radi yoki boshqalar ko'rmagan muammolarni ko'ra oladi chunki ular hmm. ularning mutaxassisligi shu va mana shu shaxslar ya'ni mutafakkirlar intellektuallar qo'rqmasdan masalalarni muammolarni ayta olishi ular haqida kitoblar maqolalar yoza olishi intervyular bera olishi va ularning mana shu so'z erkinligi fikr erkinligi ilmiy doiralarda ilmiy maskanlarda to'liq kafolatlanishi bu akademik erkinlik odatda masalan demokratiya ham bu ko'chadan boshlanmaydi demokratiya ko'chada tugaydi lekin uning boshlanishi elitada elitada ham aynan pul bor odamlarda emas intellekt bor insonlarda boshlanadi butun dunyoda shunday moddiyat ustida emas moddiyat ustida emas albatta vaqti kelib o'sha moliyaviy e, demak elita bilan sekin sekin intellektual elita bu bir biriga chambarchas bog'liq bo'lib bo, bo, ketadi ya'ni u yerda vatandoshlik jamiyati bo'ladigan bo'lsa ular bir biriga qorishib ketadi lekin e, odatda butun dunyodagi o'zgarishlar e, geniylarning ongida miyasida boshlanadi ya'ni katta katta bir nima deydi payg'omlar yoki katta katta bir e, nabiyliklar ya'ni insonlarning ma'lum bir insonlarning juda yam cheklangan insonlarning ongida nimadir inqilob bo'ladi va u yaqinlariga birinchi tarqatadi oilasiga keyin do'stlariga keyin sekin sekin mahallaga va dunyoda katta katta, katta sivilizatsiyalar mana dinlar deymiz hmm. katta bir siyosiy falsafiy oqimlar deymiz katta g'oyalar deymiz katta inqiloblar deymiz bularning hammasi ommaviy boshlanmaydi hech qachon kimdir birovning tafakkurida ongida birinchi bo'lib boshlangan va akademik erkinlik bu g'arb davlatlarida umuman demokratikvt da, g'arb desak noto'g'ri bo'ladi demak janubiy koreya bo'lsin yaponiya bo'lsin yangi zelandiya avstraliya yoki lotin amerikasida bularning hammasida akademik erkinlik nihoyatda bir ixtisoslashgan maxsus bir erkinlikning ko'rinishi sifatida himoya qilinadi uh -huh. masalan universitetlarga kirib boraman desa agar siz politsiyada ishlasangiz yoki maxsus xizmatlarda bo'lsangizda g'arb davlatlarida yoki o'sha demokratik davlatlarda universitetlarning hovlisiga kira olmaysiz sizga vakolatingiz yetmaydi bunga siz o'sha universitetning xavfsizlik tizimi ham o'ziniki alohida maxsus uh -huh. ko'chadagi militsioner u yerda hi qo'riqlay olmaydi va aytaylik biror bir universitet professori chiqargan juda ham katta tanqidiy kitobi yoki tanqidiy maqolasi uchun javobgarlikka tortilmaydi aksincha u butun ommaviy axborot vositalariga juda ham salohiyatli bo'lgan tok shoularga taklif qilinadi va uning taklif qilgan qarashlari tanqidiy qarashlari muhokama qilinadi masalan olimlarning rivojlangan davlatlarda olimlarning o'sha hali indeks deydi ya'ni iqtibos keltirish indeksi mavjud va bizda yani bu narsa yo'q hozir mana o'zbekistonda demak o'n oltinchi yilda oltmish ikkita oliy o'quv yurti bor edi bugun bir yuz qirq besh bir yuz elliktaga yaqinlashdi ya'ni ikki yarim barovar oshdi bu juda judayam yaxshi ko'rsatkich lekin ertalabdan kechgacha o'zbekiston telekanallarini ko'ring birorta bir professorni yoki fan doktorini yoki akademikning vaziyatga berayotgan haqqoniy real chuqur tanqidiy bahosini ko'rmaysiz albatta misol uchun oksford universitetini falon fakulteti professori deb fikr bildirishadi va ularni ana shu professorlarni ham odamlar tanishadi albatta <laughs> bizda esa unaqa emas haligacha shuning uchun aytamanki akademik erkinlik bu nihoyatda muhim kerakli bo'lgan demakki erkinlik buning qarang buni ta'minlash bo'ldi sizlar bundan keyin erkinsizlar hech kim sizlarga bosim qilmaydi deyish bilan ta'minlanib qolmaydi nima hmm. qilish kerak buning mexanizmlari mavjud mana universitet institutlarining rahbariyati to'liq o'sha yerdagi domlalar va talabalar tomonidan saylanishi kerak hmm. vazirlik istaganda ham biror bir domlani ishdan bo'shatolmasligi kerak istaganda ham agar ular o'zbekiston qonunchiligidagi jinoyat kodeksi jinoyat pro ya'ni jinoyat kodeksidagi biror bir jinoyatni qilgan bo'lsa bu boshqa gap kimdir birov qonunni buzmasa u ishdan ketib qolishdan qo'rqishi kerak emas imkoniyat bermaslik kerak ya'ni u kafolatlangan bo'lishi kerak bugun bizda o'sha immuniteti borgan bo'lgan hattoki senatorlar yoki deputatlarni ham ishdan olish hech qanday qiyin emas bugun aslida demak akademik erkinlikni ta'minlashning o'zining mexanizmlari bor o'sha mexanizmlar ham joriy qilinishi kerak lekin hozircha o'zbekistonda akademik erkinlikning uh, nima deydi hattoki shabadasi ham sezilayotgani yo'q sezilib qolar Balki. umidimiz bor o'zbekistonda inson qadrini ko'tarishga xalaqit qilayotgan ikkita fundamental xato qaysi va ularga qanday choralar taklif qilasiz bilasizmi mana shunday ikkita xato uchta xato deyish bu uh, ya'ni muammolarni ishlab chiqarayotgan fabrikalar mavjud ya'ni uh -huh. muammolarni ya'ni davlatning reputatsiyasiga ichki va tashqi siyosatda muammoga sababchi bo'layotgan tafakkur yoki institutlar yoki holatlar <muchos> mavjud u doim o'zgarib turadi masalan besh olti yil oldin bolalarning ommaviy o'sha maktab bolalarining ommaviy paxta terimiga jalb qilinishi edi majburiy mehnat majburiy mehnat xuddi shunday demak o'quv yurtlari kollej o'qituvchilarining majburiy mehnatga jalb qilinishi yoki shifokorlarning majburiy mehnatga jalb qilinishi yoki ommaviy ravishda o'sha uh, mehnat buhojirlarini haligacha rossiyadan ketishi ya'ni bular uh, natijalari muammolarning mevalari uh, mevalari Meyvelar. lekin uh, muammoni ishlab chiqarayotgan vaziyat nima degan bir savol o'rinli bo'ladida uh -huh. tarixan bizning uh, demak o'tmishimizda hokimiyat jamiyatdan alohida korporatsiya bo'lgan bu uchta xonlik davrida ham bu amir temur davrida ham bu undan oldingi aytaylik davrlarda ham va mana keyin rossiya chor rossiyasi bizni qo'shib oldi keyin misli ko'rilmagan totalitar sovet ittifoqining tarkibiy qismida bo'ldik ya'ni har doim hokimiyat misli ko'rilmagan bir monstr bo'lgan bizni hududda har doim hukumat ya'ni hokimiyat h darajada kuchli bo'lgan xuddi shunday mana o'sha birinchi ma'muriyat davrida ham uch kallali ajdahoga o'xshatish mumkin birinchisi o'sha prezident devoni o'ng kallasi o'sha milliy xavfsizlik xizmati va chapchap boshi ichki ishlar ya'ni bu uchalasi yana bitta tananing uchta boshi deyishimiz mumkin endi birinchisi hokimiyat nihoyatda xalqdan jamiyatdan alohida bo'lgan korporatsiya sifatida yashab keldi va uni jamiyatga bog'lash uchun shans bugun bizda yana qaytadan shakllandi hmm. buning ikkita sababi bor <coughs> <coughs> demak birinchisi tashqi mana hovlida dunyoda yigirma birinchi asrda bu globallashuv insoniyat tarixida hech qachon biz globallashuv sharoitida yashamaganmiz hamma joyda har doim e, hokimiyatlar o'ta qudratli bo'lgan ba'zi bir davlatlar o'sha e, siyosiy eksperimentni boshlab kelinglar demokratiya quraylik kelinglar e, monarxiyadan voz kechib respublikaga o'taylik degan davlatlar bo'lgan ular ham osonlikcha bugungi demokratiyaga kelgani yo'q lekin bugungi kunda o'sha yigirmanchi asrdagi standart jabr zulmlarni ham hattoki o'sha shimoliy koreya yoki kubalar amalga oshira olmaydi chunki bugun bitta odamni burni qolansa butun dunyo ko'radi hmm. ya'ni bugun jabr zulmlarni amalga oshirish hokimiyatlarga judayam qimmatga tushadi ikkinchisi ikkinchi ma'muriyat masalan biz birinchi ma'muriyatdan ko'rib jabr zulmga repressiyaga juda judayam to'yingan bir davlatmiz va jamiyatmiz o'shaning uchun ikkinchi ma'muriyat kelinglar islohotlar qilaylik va normal tabiiy e, barqarorlikka erishaylik ya'ni biz o'sha davrda mexanik barqarorlikka erishgandik ya'ni kuch orqali barqarorlikka erishgan edik ya'ni odamlar muammosini aytmasi sababi qo'rqardi jim yurardi jim yurardi chunki şey muammoni aytish muammoni yechimiga emas qo'shimcha kuchliroq muammoga sabab bo'lardi o'shaning uchun mexanik bir barqarorlikka erishgan edik ana yani endi bugun vaziyat o'zgardi dunyoda va ikkinchi ma'muriyat islohotlar siyosatini boshladi va bugun bizda shans borki bosqichma bosqich faqat bizda emas butun insoniyatda jabr zulmlar e, borgan sari kamayib boraverishi mumkin lekin ba'zan tarixda e, global miqyosda yangi bir e, ijtimoiy siyosiy modalar shakllanishi mumkin mana rossiyaning xatti harakatlari bu urush orqali xuddi o'n to'qqizinchi asrdagi kabi hududlarni tortib olish mana yigirmanchi asrda ikkinchi jahon urushidan keyin bu o'yin qoidasi bekor qilingan edi ya'ni xohlagancha geosiyosiy ge kurashish mumkin geosiyosiy intriga qilish mumkin lekin davlatlarning hududlariga bostirib kirmasdan xalqni ko'chaga chiqarish demak rangli inqiloblar geosiyosiy o'yinlar qilish mumkin edi lekin tanka puchka bilan birovning e, erta tongda soat beshda birovning hududiga bostirib borish orqali emas edi va yangi o'yin qoidasini rossiya kirityapti mana agar mobodo bu butun dunyoga tarqalib ketadigan bo'lsa biz yigirma birinchi asrdan o'n to'qqizinchi asrga qaytgan bo'lamiz hmm, tarix takrorlangan bo'ladi xuddi shunday endi aytmoqchi bo'lganim mana yuqorida savol berdingiz muammolarning fabrikasi birinchisi hokimiyat o'ta qudratli bir korporatsiya sifatida shakllangan edi mm -hmm. va bu bosqichma bosqich biz o'sha demokratiyaga vatandoshlik jamiyatiga erishishimiz kerak bizda shans bor mana shunday va hokimiyatning ham irodasi bunga qarshi emas vaziyatni jadallashtirish mumkin sekinlashtirish mumkin bu ko'p narsaga hokimiyatga ham jamiyatdagi mutafakkirlarga ham bog'liq birinchisi ikkinchisi jamiyatimizning tafakkurida biz kichik odamchamiz degan psixologiya bor ya'ni hmm. bizga hech qanday hech narsa bog'liq emas qo'limda emas meni qo'limda emas menga hech narsa bog'liq emas e, men muammoyimni yechishim mumkin shunda kostyumni yelkamga qo'yamandagi e, rossiyaga qarab ketaman shu bilan o'zim bilan muammoyim ketgan bo'ladi besh yil yetti yil o'n yil o'n besh yil yigirma yilcogda ishlab kelaman balkim shu bitta moshina olarman uyimni normal yoki surish kerak surish kerak ha ikkinchi yo'li bu ko'proq surish kerak lekin bunda hammada imkoniyat yo'q hmm. uning uchun tilni bilish kerak unig uchun demak mutaxassis bo'lish kerak yashab ketish kerak yoki o'sha green karta yutib olish kerak uning uchun ham salgina bo'lsa ham o'sha har xil maxinatsiyalarni yaxshi bilish kerak uni hamma ham muvaffaqiyatli nima qilolmaydi ya'ni joy cheklangan green kartaga nechidir mingta bir millionta odamga berilsa menimcha bir million odam chiqib ketgan bo'lardi o'zbekistonda demak dunyo o'zgaryapti o'zbekiston ham o'zgaradi o'zbekiston yaxshiyamki orolcha emas mana kuba orol Shimoli koreya bu yarim orol janub tomondan belgilangan chegaralangan u yoqqa o'ta olmaydi juda ham dunyodagi dahshat chegara bor va shimolda rossiya u ham baribir chegara ya'ni a, geografik orolcha deyishimiz mumkin o'zbekiston hmm. markaziy osiyoning qoq markazida va yaxshi hamki qo'shni davlatlar bilan rossiya bilan demak nima mavjud emas Chegara emas. chegaralar ya'ni o'sha viza tizimlari mavjud emas va qolaversa biz o'sha dunyodagi eng katta materik yevroosiyo qit'asining markazidamiz va til baryeri mavjud emas rus tili bilan yoshlarimiz juda ham mana toshkentda ko'chalarida ingliz tiliga targ'ibot juda yam kuchli bugun o'zbekistonda deyarli rus tilidan keyingi ikkinchi keng tarqalgan til ingliz tili yoshlarimiz juda judayam yaxshi o'rganyapti rus tilini o'rnini egallab qo'yishi <laughs> ham mumkin yaqin besh endi ja yaqinda demagan bo'lardim lekin bu ketishda balkim yaqin o'n yilliklarda deyish mumkin <laughs> ya'ni albatta tabiiy jarayon va ingliz tiliga qiziqish va ingliz tilini bilish ko'lami sifati tabiiy ravishda ortib boradi o'zgarib boradi foydasi ham albatta ho'p o'zbekistonni bugungi kunda xalqaro maydonda imijiga putur yetkazayotgan demaylik ozgina dog' tushirayotgan narsalar nima bugungi kunda avvalgi ma'muriyat davrida bunday mavzular ko'p edi so'z erkinligini yo'qligi shu qo'shnilar bilan munosabat tashqi siyosatda aloqalarni yaxshi emasligi bugungi kunda nomiga bo'lsada bizga yarashmayotgan jihatlar endi bilasizmi o'zbekistonning reputatsiyasi keyingi 6 yilda ancha o'zgardi lekin to'laqonli shakllangan uh, reputatsiyaga ega bo'lgani yo'q o'zbekiston ya'ni o'zbekistonning global reputatsiyasi ziddiyatli Hali ham salbiy emas to'liq ijobiy ham emas chunki tashqi dunyo bizni huquqiy demokratik uh, liberal demokratik davlat deb tan olmaydi tan olish mumkin emas chunki bizda hali siyosiy pluralizm mavjud emas o'sha 5 ta partiya hozir ham o'sha 5 ta partiya o'sha parlament o'sha parlament lekin hokimiyatda bugun ratsionalizm nihoyatda kuchli birinchi ma'muriyatda yo'q edi bu ratsionalizm ya'ni muammolarni qo'rqish kerak emas demak bemalol aytish kerak va unga yechim izlash kerak degan lekin bu o'zbekiston siyosiy tizimini qattiq avtoritarizmdan mo'tadil avtoritarizmga o'tdi masalan avtoritarizmni o'zini bir katta bir sarhat deb oladigan bo'lsak uning o'ta qattiq qismi bor demak motadil avtoritarizm bor keyin yumshoq avtoritarizm bor yumshoq avtoritarizmdan <laughs> keyin gibrid siyosiy <laughs> tizim ya'ni aralash siyosiy <laughs> tizim shakllanadi xuddi ukraina yoki <laughs> gruziyaga o'xshab ya'ni demokratik institutlar ham ishlayveradi jamiyatda o'sha oldingi tizimdan qolgan hokimiyat markazchalari yoki avtoritar markazlar avtoritarizmg og'ishuv ham bir vaqtni o'zida hammasi yashayveradi lekin har xil joylarda parlament o'ta demokratik bo'lishi mumkin lekin ijroi hokimiyati baribir avtoritar qolishi ham mumkin shunday holatlar bo'ladi hayotda judayam ko'p bo'lgan va bu normal shekilli bu o'tish davri albatta lekin hali o'zbekiston unga borgani yo'q demak o'zbekiston bugun qattiq avtoritarizmdan bir mo'tadil avtoritarizmga kelgan davr ya'ni bugun repressiv mashina mavjud emas lekin repressiv mashinani qumsayotgan davlat organlari va shaxslari mavjud ya'ni 15 sutka deyishimiz mumkin buni shartlar ravishda işte. uh -huh. falonchi bloger fistonchi ertaylik faol jurnalist, jurnalist to'satdan o'sha militsioner oldiga chiqib qoladigan bo'lsa 15 sutka qamaladi keyin o'ylab ko'riladi nima qilamiz deb hokimiyat aytadi qo'yib yuboringlar deydi keyin qo'yib yuborishadi lekin u bechora o'n besh bi sutka bi bilan qolaveradi ya'ni qo'yib yuborilgani bilan o'sha 15 bi sutka tamg'a unda qolaveradi ya'ni hmm. o'sha davlat organlaridagi ayniqsa ayniqsa emas uh, ko'proq o'sha ichki ishlar tizimidagi avtoritar fikrlashga og'ishuv hali yo'qolgani yo'q ya'ni bu tizim ichki e, ishlar demak tizimi jiddiy e, bir isloh bo'lishi kerak albatta hali yaxshi ekologik qochqin eksport qilish bo'yicha reytingda yuqorilab boryapmizmi haqiqatdan ham yuqorilab boraveramiz chunki bu o'zbekistonga bog'liq bo'lmagan narsa bu global dunyodagi iqtisodiy ya'ni iqtisodiy debman ya'ni ekologiyaning o'zgarishi dunyo borgan sari isib boraveradi mana bugun ko'ryapmiz demak oldinlari fransiyada yoki yevropada 35 gradus bo'ladigan bo'lsa voyda deyshardi. mana hozir tuppa tuzuk 42 gradus bo'lyapti demak va bu ketaverishda elliginchi yillar yetmishinchi yillarga borib dunyoda juda judayam katta o'sha işte ekologik fojialar yoki ekologik zo'riqishlar bo'lishi tabiiy ya'ni e, insoniyatning taraqqiyotiga yarasha imtihonlar shakllanadida ya'ni qachonlardir insoniyat juda judayam zaif bo'lgan va tabiat juda ham qulay bo'lgan lekin bugun insoniyat e, demak birlashib unifikatsiya bo'lib globallashuvga kirib bo'ldi lekin hali ham insoniyatda egoizm e, e o'sha milliy davlatlardagi egoizm qudratli o'sha davlatlardagi egoizm nihoyatda kuchli vaqt keladi shunday bir katta katta uh, global ekologik iqtisodiy ijtimoiy siyosiy geosiyosiy fojialar bo'ladi va yangi tafakkur shakllanadi chunki har ah, safar ah, bo'lib qolmaydimi bu nima oxirgi ah, nuqta bo'lib qolmaydi -me yo'q menimcha yo'q albatta yangilanish bo'ladi baribir albatta bo'ladi deb o'ylayman hali men inson endi yani, meni yeah, shaxsiy taxminlaringiz bo'yicha demoqchiman uh, meni shaxsiy intuitsiyam bo'yicha hali insoniyat ming yillar yashaydi ming ming yillar yashaydi lekin e, mana biz globalizmga kirib keldik lekin hali biz boshimiz bilan globalizmdamiz oyog'imiz bilan lokalizmdamiz ya'ni o'sha tarixda shakllangan tafakkur hokimiyatlarda turibdi e, boy davlatlar kambag'al davlatlarga yordam bermaydi ekologiya masalasida yani, ham boshqa iqtisodiy masalalarda ham vaqt keladi o'sha boy davlatlar ham juda judayam katta bir ekologik qochqinlar to'lqinini ko'radi ana undan keyin shu uyda o'tirish uchun biz ularga yordam bermasak bo'lmas ekan kelinglar butun insoniyatni butun yer sharini bir o'z joyida ushlab qolish uchun normal bir e, yashaydigan bir hududga aylantirish uchun texnologiyalar bilimlar e, demak malakalar bilan bo'lishmasak bo'lmaydi bu degan bir tafakkur shakllanadi lekin markaziy osiyodan jumladan o'zbekistondan e, ekologik qochqinlar borgan sari oshib boraveradi sababi eng katta sabablardan bittasi bu nafaqat havoning isishi balkim suv resurslari bizda yetmaydi e, toshkentda suvni mutlaq ichib bo'lmaydi chetdan kelgan odam o'n o'n besh yil chetda yashagan odam toshkentda umuman suvni icholmaydi krandan filtr qilib ham icholmaydi sababi juda judayam achchiq suv nimadir qo'shadi misli ko'rilmagan darajada xlor qo'shiladi nihoyatda achchiq o'sha nimaga organizmga yoqimsiz albatta yoqimsiz va meni nazarimda o'zbekistonda onkologik kasalliklar miqdori boshqa davlatlarga qaraganda ancha ko'p anchagina ko'p buni mahalliy aholi sezmasligi mumkin balkim bu statistik e, ma'lumotlar hattoki yashirilishi ham mumkin lekin e, fakt shuki fakt shuki onkologik kasalliklar yoki har xil mana shunday yangi kasalliklar borgan sari oshib boraveradi ya'ni ekologik qochqinlar ishlab chiqaruvchi yirik bir davlatlardan bittasi bo'lamiz bu e, faqatgina davlatning siyosati emas jumladan orol quridi albatta ya'ni o'zbekistonning hmm. yarmidan ko'proq hududi bugun cho'l hududi ya'ni e, navoiy viloyatidan boshlab toki qoraqalpog'istongacha to'laqonli cho'l hududi hali bizda cho'l psixologiyasi shakllangan yo'q lekin aslida o'zbekiston bu cho'l davlati. Hmm. ya'ni o'zimiz yashil davlatmiz deb o'rgatihganda misol uchun maktabda ha shunaqa deb o'rgatishgan endi toshkentga kelgan odam yoki vodiydagi odam shunaqa deb o'ylashi mumkin lekin o'zbekistonning mutlaq aksariyat hududi bu cho'l hududi yaxshi separatizmning rivojlanishi bugungi kunga nigoh tashlab turib kelajakdagi rivojlanishga skeptik qarashlar ko'payib qolgani nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz yo'q bilasizmi uni separatizm muammosini ko'pirtirish kerak emas bu doim cheklangan muammo bo'lgan bu real da, katta siyosiy muammo emas bu albatta kimdir bir shunaqa o'ylashi mumkin endi shunaqangi sovet ittifoqi davrida o'zbekiston chunki o'zbekiston mintaqaning eng katta davlati baribir markaziy osiyoda beshta respublika bor yarim aholisi bitta o'zbekistonda yashaydi hattoki sovetlarga ruslarga chor rossiyasiga qizil o'sha sssrga eng katta qarshilik qilgan millat va davlat bu o'zbekiston va o'zbeklar tarixan tarixan va shuning uchun o'zbekistonni majruh holda ishlab turish bu siyosiy loyiha bo'lgan boshidan va uni chegaralarini belgilashda o'shaning uchun mana shu instrument qoldirilgan uh, o'ylaymanki o'zbekiston bu masalani yechadi chunki uh, separatizm uchun qarang uh, uh, birinchidan referendum o'tkazish o'zbekistonda hududiy uh, referendum o'tkazish mumkin emas aytaylik samarqandda yoki qashqadaryoda yoki toshkentda yoki qoraqalpog'istonda hududiy referendum o'tkazaman desangiz bu mumkin emas faqatgia umummilliy bo'lishi kerak hmm. respublika bo'yicha bo'lishi kerak bu birinchisi ikkinchisi referendum o'tkazish uchun mana oliy majlisi ikkita palatasi bor qonunchilik va senat ikkalasi hmm. ham ovoz berishi kerak va prezident qo'l qo'yishi kerak ikkinchisi hmm. uchinchisi agar mabodo mana shunga hammasiga ruxsat berildi qonunchilik o'zgartirildi baribir qoraqalpog'istonning yarim aholisidan yarmidan ko'prog'i xorazmlik o'zbeklar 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 uni ustiga o'sha etnik qoraqalpoqlarni o'zlari ham yaxshi biladiki o'zbekiston bilan birgalikda bo'lish va mintaqaning bosqichma bosqich integratsiyasini amalga oshirish u separatizm bo'lish demakki mana o'zbekiston majruhlangandan keyin qolgan davlatlarda bu yangi bir mojarolani kelib chiqishi bu mintaqaning manfaatiga javob bermaydi bu muammolarning işte o'sha domino tizimida boshlanishini anglatadi xolos ulanib ketadi ulanib ketadi chunki jarohatlangan millat eng katta millat bo'lib o'zbekiston unga rozi bo'lmaydiku hech qachon ana undan keyin boshqa masalalar ko'tarilib boshlaydi qo'shni davlatlardagi hududlar millatlar chunki hamma qo'shni davlatlarda ko'p millionlik o'zbeklar bor bitta afg'onistonni o'zida kamida besh olti million o'zbek bor tojikistonda qirg'izistonda qozog'istonda turkmanistonda ya'ni bugungi markaziy osiyodagi status kuoni o'zgarishdan mintaqa davlatlari manfaat ham manfaatdor emas o'zbekiston ham manfaatdor emas Yutmaymiz-da bundan albatta undan endi eng katta millat albatta yutqizmaydi. agar bu chegaralar qaytib ko'rib chiqiladigan bo'lsa va konfliktlar boshlanadigan bo'lsa hamma jarohatlanadi lekin e, u yerda zaif davlatlar borda baribir mintaqada o'shaning uchun ya'ni mintaqaning bugungi asosiy trendi mana yani yaqinda ham demak qirg'izistonda beshta prezident uchrashdi mintaqa konfrontatsiya yo'lidan emas integratsiya yo'lidan ketyapti va bu to'g'ri yo'l yaxshi kelajakdagi rivojlanishimizga skeptik qarashlar nima bilan bog'liq bugungi kun odamlarida bu so'z erkinligini ko'tara olmaslikmi yoki e, haddan tashqari ko'proq narsa kutib yuborilganidanmi endi bilasizmi sotsiologiyada bir termin bor insonlarning tafakkuriga xos bo'lgan bir pozitsiya borda haligi rus tilida aytadi realist всегда печальна deydi ya'ni real voqelik har doim achinarlidir degan insonning tafakkurida de bir pozitiya borda ya'ni insonning intellekti shunaqaki doim agar anglab ko'radigan bo'lsak biz doim ko'proq muammolarimizni o'ylaymizda <coughs> lekin ə, 50 yil oldingi 100 yil oldingi ajdodlarimiz bilan qiyoslaganda biz albatta juda ham komfortda yashaymiz. hattoki sovet ittifoqi davridagi oltmishinchi yillardagi bir kinolarni ko'ring va u yerdagi dasturxon bilan solishtiring bugungi dasturxon bilan o'sha davrdagi dasturxonlar endi to'qsoninchi yillar to'g'ri sovet ittifoqi quladi va u payt yo'qchilik davri edi u payt yosh bola bo'lgansizlar lekin o'sha uh, to'kin sochin yetmishinchi yillar oltmishinchi yillar yoki ajdodlarimiz o'sha o'n to'qqizinchi asr ya'ni borgan sari dunyoda global farovonlik oshib boradi bu tabiiy jarayon ya'ni muammo insonlarning ko'payishi emas uning adolatli taqsimlanishi resurslarning hmm. bugungi kunda hammaga yeta olish yetkazish albatta yetadi albatta yetadi bugungi o'sha planetani o'zida bir ba'zi bir hisob kitoblarga ko'ra ki o'n besh yigirma hattoki yigirma besh milliard aholini bemalol yer planetasi boqa oladi bu birinchidan ikkinchidan bugungi kundagi ham asosiy muammo o'sha mahsulotlarning yetishmovchiligi emas hozir urush bo'lyapti o'shanga salgina qimmatchilik bo'lib turibdi chunki buni sabablari mavjud ya'ni o'zbekistonda bir tomondan odamlarning tanqidiy fikrlashi bu to'g'ri albatta bu kerakli narsa albatta faqatgina biz musaffo osmon ostida yashaymiz deb o'ylaydigan bo'lsak biz muammolarimizni anglay olmaymiz shundoq shunday yashadik o'zi o'n oltii albatta shundy yashadik ha <laughs> va muammolarimizni anglashimiz va ularga yechim izlashimiz ayni paytda o'ta skeptitsizmga berilmasdan haligi karim davrida aytgandek optimizmga ham yuqori berilib ketmasdan karim shunaqa deyardi eyforiyaga optimizmga berilib ketmaylik bu muvaffaqiyatlardan mast bo'lib yiqilib tushmaylik degan gapni ko'p aytardi demak shu optimizmga ham berilmaslik kerak va pessimizmga ham botib qolmaslik kerak aha yo'q baribir bu haddan tashqari ko'p narsa kutib yuborishni <laughs> natijasimi yoki boshqalar bilan solishtirishni natijasimi ko'proq solishtirganda ikkalasi ham har xil omillar bo'ladi chunki butun bir jamiyatni bitta bir pozitsiyadan tushuntirish imkonsizda chunki hmm. insonlar turfa xil bo'ladi turfa tajribaga ega bo'ladi va shuning uchunki qiyosiy tahlil qilganda o'zbekistonning katta katta imkoniyatlari ham bor yutuqlari ham bor albatta masalan qo'shni qozog'iston bilan qiyoslaganda albatta yalpi ichki mahsulot nuqtai nazaridan qozog'istonda qozog'iston ancha boy davlat hududi katta aholisi kam aholisi boqish osonroqda shunday ya'ni hududi jihatdan 6 marta katta aholisi 2 marta katta ya'ni kvadrat kilometrga farq 12 ikki baravar o'n ikki barobar lekin qozog'istonning farovonligini zamirida hududi kattaligi turmaydi neft va gaz turadi ya'ni juda ham katta o'sha neft sotuvchi davlat u va shuning uchun insonlarga kam ish tushadi ana bizda qarang soliq bosimi soliq nagruzkasi ham katta bo'lgan davlatmiz lekin ayni paytda bugun mintaqadagi eng katta ishlab chiqaruvchi bir fabrikaga aylanib borayotgan davlatmiz ya'ni biz o'sha elliginchi oltmishinchi yetmishinchi yillardagi turkiya respublikasini eslatamiz qiyinchilik hmm. bilan milliy boylik yaratyapmiz uni ishlab chiqarishda har xil to'siqlar bor nimalar bor lekin ma'lum bor ki, bolsa, ge... yani manu, lekin, e, bir muddatdan keyin shu tendensiya ketaveradigan bo'lsa o'zbekiston iqtisodiy jihatdan mintaqadagi endi ja lider demaymanu lekin mislsiz bir salohiyatli davlatga aylanadi aylansin aylansin zamonaviy dunyoda o'zbekiston uchun qay biri foydaliroq korporakratiya yoki fundamental davlatchilik modeliga asoslangan tafakkur bu savolingizni men o'qidim va biroz hayratlandim chunki bunaqangi tushunchalar siyosatshunoslikda deyarli ishlatilmaydi korporakratiya degani ya'ni korporatsiyalar boshqaruvi degani ya'ni korporativ boshqaruv degan bir de, ma'noni anglatadi ya'ni korporativ uh, guruhlar uh, hokimiyati degan de, yani, bir ma'noni de, yani, anglatadi ikkinchi terminingiz bu o'sha şey, etatizm ya'ni markazlashgan hokimiyat boshqaruvi degan bir ma'noga yaqinroq yo'q aslida o'zbekiston konstitutsiyasida qonunchiligida yaxshi yozilgan o'zbekiston mana hozir konstitutsion islohotlar ketyapti huquqiy demokratik ijtimoiy dunyoviy davlat eng avvalo huquqiy degan bir tushunchaga to'xtalmoqchiman uh huquqiy davlat degani o'sha uh, hokimiyatning o'zi va butun bir ijtimoiy huquqiy butun bir jarayonlar faqat qonun orqali kechadi qonundan chetga og'ishish imkoniyat bo'lmaydi degani hokimiyat ham prezident ham uning yaqinlari ham butun bir siyosiy elita va siyosiy jarayonlar huquqdan og'ishmaydi degani hamma qonunga bo'ysunadi degani qonun oldida hamma teng degani va shu narsaga erishadigan bo'lsak bizga boshqa bir model kerak emas demakki korporatsiyalar bo'lishi tabiiy lekin bizda bugungi eng katta muammolardan bittasi korporatsiya emas u monopoliyalar degan bo'lar edim ya'ni monopoliyalar tabiatdan har xil bo'ladi tabiiy monopoliyalar bor masalan o'sha to'qsoninchi yillarda microsoft kompaniyasi bu tabiiy monopolistga aylangan edi chunki unig raqibi yo'q edi lekin o'zbekistondagi monopoliyalar bular sun'iy monopoliyalar vazirlar mahkamasining qarori bilan demakki qonun bilan berkitilgan mana artel nimalari bor hmm. artel degan bir monopolistimiz bor yoki gm motors general motors uh, bu ham monopolist ya'ni uh, tashqi dunyodan mahsulotlar kiritilishi mumkin emas va natijada o'zbekiston aholisi shu mahsulotlar uchun juda uh, yam qimmat pul to'laydi va raqobatbardosh mahsulotlar emas bular demak monopoliyalardan voz kechish kerak uh, bosqichma bosqich bozkuş. bir tomondan o'sha kompaniyalar sinmasligi kerak chunki u yerda baribir aholimiz ishlaydi va u davlatning salohiyati shu narsani qo'lga kiritdikmi balkim ular Afla... raqobatga kirishgandan keyin sifat jihatdan o'sib ketar misol uchun raqobatga kirishi uchun ham monopoliyani bekor qilishga ularni ham tayyorlash kerak jamiyat ham tayyorlanib borish kerak buning uchun yigirma besh yil ellik 50 yil besh yuz yil kerak emas uning hmm. uchun bir yildan uch yilgacha shart qo'yilishi kerak masalan o'sha uh... yetarlimi bu <coughs> muddat endi agar majbur bo'lsa u yetarli bo'ladi agar hokimiyat aytsa yo besh yil o'n yil ketadi deydigan bo'lsa ular albatta oyog'ini uzatib yeb o'tiraveradida chunki hmm. asosiy boylik bu bo xalq va xalqning farovonligi chunki u masalan e, general motorsda yoki artelda yoki boshqa bir kompaniyada aytaylik yigirma ming odam ishlaydi yigirma besh ming odam ishlar balkim ellik ming odam ishlar hammasi bo'lib butlovchi qismlar bilan barcha korxonalarni inobatga olganda lekin mahsulotning qimmatligi o'ttiz olti million aholni qiynayotgan bo'ladi unda ya'ni hisob kitoblar aniq agar tashqi dunyodan avtomobil eksportiga mana bosh qo'shimcha ikkilam ikki barobar bosh bekor qilinsa растаможка deymiz растаможка bekor qilinib o'rniga o'sha 15% lik foizlik ndsi qo'shimcha qiymat solig'i joriy qilinadigan bo'lsa davlat ko'proq daromad oladi general motorsdan ko'ra ko'proq daromad oladi yiliga milliardlab daromad olishi mumkin hozirgi tushumdan ko'proq albatta bundan xalq ham yutadi bundan xalq ham yutadi hokimiyat ham yutadi lekin ba'zi bir shaxslar yutqazadi o'sha shaxslar lekin ularning ovozi bugun ta'sirliroq bo'lib turibdi yaxshi oxirgi o'n yilda xalqaro maydonda sizda ishlari orqali simpatiya uyg'otgan prezident qaysi bunday prezidentlar ko'p butun dunyo miqyosida aytish mumkin men uchun obama sимпаины edi baak barak obama chunki <teth> amerika tarixidagi eng so'l prezidentlardan bittasi va musulmon ko'chasiga eng yaqin bo'lgan prezidentlardan bittasi edi va eng menga yoqtirmagan prezidentlardan bittasi bu albatta tramp bo'ldi chunki u o'ta ksenofob islomofob prezident terrorist davlat deb ham e'lon qildi yanglishmasam o'rta osiyo davlatlarini yo'q unaqa bo'lgani yo'q lekin o'sha o'rta osiyo aholisini kiritilishda qiyinlashtirgan ya'ni musulmon yettita musulmon davlatlardan aholi kiritilmasin degan o'ta ksenofobik bir qonun tashabbuslari bilan chiqdi Uh, obamani aytish mumkin demak yana kimda aytish mumkin uh, katta va kutilmagan hayratli uh, islohotlari bilan Sakashvilini aytish mumkin gruziya <laughs> gruziya <laughs> uh, men o'z vaqtida yelsinni ham hurmat qilganman albatta yelsin, uh, albat yelsin uh, lekin yelsin o'sha uh, rossiya federatsiyasi miqyosida uning reputatsiyasi o'zi ziddiyatli u ko'p masalan alkogol ichardi u o'sha ish davrida ham sog'lig'i juda og'irlashib qolgandi lekin baribir demokrat edi u shaxs ya'ni hech narsadan qo'rqmasdan demokratik islohotlarni boshlagan bir siyosatchi edi unda siyosiy iroda yaxshi edi demoqchisizda ya'ni aynan o'sha siyosiy ideallarga o'sha uh, demokratik institutlarga ishonch shu qadar kuchli ediki rossiya bu federatsiya bu parchalanib ketadi degan xavotirlar unda ikkilamchi bir darajada pastda turar edi va shuning uchun um, rossiyadek katta bir yirik davlatda demokratik eksperimentni boshlagan siyosatchi sifatida tarixda qoladi va putin keldi bularni hammasini demontaj qildi afsuski hozirgi beshta siyosiy partiya faoliyatini qanday baholaysiz endi ular aslida siyosiy partiya emas degan bo'lardim nega chunki o'zbekistonda siyosiy partiya bo'lishi uchun ular o'rtasida haqiqiy siyosiy raqobat bo'lishi kerak o'zbekistonda uh, siyosiy partiya uh, bu beshta işte partiyani shartli işte. ravishda ularning o'zini mafkurasi bor ularning dasturini nizomini o'qiganman ularning mafkuraviy qarashlari bilan tanishman ikkitasi so'l partiya ya'ni uh, adolat bilan xalq uh, demokratik partiyasi bu sotsial demokratik ya'ni yollanma ishchilarni himoya qilish kerak bo'lgan partiya demak milliy tiklanish bu o'ng partiya konservativ partiya uh, demakki ekologiya bu ham markazga yaqin uh, so'l partiya demak liberal demokratik partiyasi u yerda ikkita g'oya bor birinchisi iqtisodiy masalada bu o'ng partiya chunki u tadbirkorlar va ishbilarmonlarning manfaatini himoya qiladi shuning uchun soliqni pasayishi ularning manfaatiga to'g'ri keladi bu nuqtai nazardan ular o'ng partiya lekin jamiyat erkinlashishi kerak liberallashishi kerak deydi va o'sha siyosiy ijtimoiy qadriyatlar nuqtai nazaridan bu sol partiya ya'ni shunday partiyalar ham bo'ladi hayotda amaliyotda esa ular o'rtasida hech qanday real raqobat mavjud emas chunki bizda partiyalar hokimiyatni yoki parlamentni belgilamaydi balki qachon shunday hokimiyat raqobat bor bo'lgan davr o'zbekiston tarixida unga siyosiy iroda kerak hokimiyat siyosiy iroda agar o'zida topib biz bundan keyin siyosiy raqobatdan qo'rqmaymiz va siyosiy raqobat orqali bir muddat ikki muddat hokimiyatda bemalol o'tira olamiz shuning uchun jamiyatga siyosiy o'sha pluralizm erkinligini beramiz va siyosiy ishtirok etish uchun marhamat xohlagancha partiya tuzinglar xohlagancha siyosiy faollashinglar biz bunga tayyormiz va biz hammamiz bundan yutamiz deydigan bo'lsa buning uchun juda judayam katta tarixiy siyosiy iroda kerak bo'ladi mustaqil o'zbekiston tarixida qachon shunday davr bo'lgan bo'lmagan hech qachon bo'lmagan yo'q yaxshi yetarli navbatdagi savol xitoy xalq respublikasining gegomonlikka da'vogarligi bugungi kundagi o'zbekiston uchun xususan o'rta osiyo uchun qanday birinchidan xitoy mukofotmi jazomi o'rta osiyoga yo'q qarang birinchidan xitoyni nima sababdan gegimonlikka davogar deyapsiz chunki xitoy biror bir bayonot bergani yo'q yo'q endi ko'rinmasda yo albatta bu rossiyani bugungi xitoy bilan solishtira solishtiraolmayman albatta ya'ni rossiya bilan xitoy o'rtasidagi tafovut iqtisodiy demografik hamma jihatdan olganda o'n baravarlab katta tafovut mavjud demak xitoyning aholisi bir milliard to'rt yuz million rossiyada bir yuz qirq besh million demak xitoyning yalpi ichki mahsuloti bu yigirma uch trilliondan oshadi demak rossiyaniki bir trillion atrofida ya'ni farq yigirma barobardan ko'proq nihoyatda katta farq endi ıı, ya'ni bugun bir vaqtlar o'ha hududidan boshqa aytarli yegemonlikka da'vogarlik qiladigan narsasi yo'qda rossiyaning asosiy hududi emas rossiyaning qudrati uning qo'lidagi knopkasi ya'ni yadro salohiyati rossiya hamma jihatdan yutqazadi boshqa davlatlarga lekin hamma biladiki rossiyada o'sha yadroviy salohiyat bor sovet davrida qo'lga kiritilgan dunyoning ikkinchi katta yadroviy salohiyatli davlati hisoblanadi amerika qo'shma shtatlaridan keyin chunki har bitta davlatning o'sha yadroviy demak kallaklar yoki yadroviy raketalar soni bilan uning qudrati o'lchanadi agar mobodo yadroviy urush bo'ladigan bo'lsa qaysi davlatda nechta raketa qudrati bor ya'ni yadroviy salohiyat bor degan narsa doimiy bir qancha o'nlab institutlar va minglab ekspertlar tomonidan kuzatib boriladi demak mana bu nuqtai nazardan rossiyaning harbiy salohiyati juda yam katta ya'ni ikkinchi o'rinda turadi u uning uh, yadroviy salohiyatiga ko'ra ya'ni uh, rossiyaning uning uh, xavfsizligini kafili uning hududi emas hmm. aytganimdek harbiy uh, avvalambor uh, yadroviy salohiyati endi uh, markaziy osiyo uchun xitoy bir vaqtni o'zida bu katta ijobiy uh, fenomen va salbiy ham fenomen sababi dunyoning ikkinchi qudratli iqtisodiyoti bizning biqinimizda <imitra> <imitra> bizning yonimizda shakllandi ya'ni dunyoning eng katta uh, iqtisodiy qudrati planetaning biz uchun sayyoramizning narigi tomonida edi amerika qo'shma shtatlari mm -hmm. edi. endi hozir yonimizda andijondan xitoygacha 150 km xolos Xitoyning chegarasigacha ya'ni bu hozirgi reaktiv samolyotlar davrida bu 30 minutlik yo'l yigirma minut o'ttiz minutlik yo'l ya'ni juda qisqa juda yam qisqa va mintaqada bugun mintaqaning birinchi va ikkinchi savdo iqtisodiy hamkori bu beshta respublika uchun rossiya yoki xitoy o'rin almashib turadi davlatlarga qarab va yillarga qarab keyingi besh yilda bu xitoy xalq respublikasi bo'ldi sababi biz gaz sotdik va ulardan ko'p narsa sotib oldik va ikki ming yigirma birinchi yilda yana qaytadan rossiya birinchi o'ringa chiqdi endi ayni paytda xitoyga xitoyning qudrati bizni biroz cho'chitish kerak biroz emas jiddiy bir shaklda cho'chitish kerak sababi xitoy shunday bir davlatki demokratik davlat emas <qlidim> uh, xitoy hali bugungi kunda o'zining geosiyosiy loyihasini dunyoga aytgani yo'q ertaga mobodo dunyo o'sha hokimiyatiga o'tirsa birinchi qudratli davlat bo'ladigan bo'lsa qanday tartibdagi siyosiy tizimni dunyoga taklif qiladi Hmm. U ki, ki, geosiasi, ge ki, va u davlatlarning suverenitetiga hududiy yaxlitligiga iqtisodiy geosiyosiy geoiqtisodiy mustaqilligiga qanday qaraydi biz buni bilmaymiz va eng asosiysi biz mana shuda katta xavf to'g'rimi bilmasligimiz birinchidan bu ikkinchi xavf degan bo'lardim birinchi xavf ham bor biz pekinga qaraganimizda bizning ko'zimizga birinchi bo'lib urumchi ko'rinadi ya'ni bu uyg'uriston uyg'uriston uyg'ur xalqi o'zbeklarga eng yaqin dunyodagi millat va bugun misli ko'rilmagan agressiv assemilyatsiya qilingan xalq va millat va hudud va bu bizni xavotirga solish kerak Mabodo biz endi siyosatchilar yoki sotsiologik tafakkur shunday narsaki kelajak hali davom etaveradi aytaylik 21 asrning oxiriga borganda mintaqaning ko'rinishi qanday bo'ladi biz o'zbek tilida gapiramizmi yoki xitoy tilida gapiramizmi yoki e, biz musulmon bo'lamizmi yoki asta sekin o'sha e, xitoyning assimilyatsiyasi natijasida boshqa bir sivilizatsiyada bo'lamizmi bu narsaga hali javob yo'q va katta qudratli davlatlar har doim ular biladiki ular e, o'zining manfaatini yoki kengaytirish kerak yoki torayib borib sinishi kerak ya'ni bundan keyin globallashgan dunyoda o'zliklar tillar madaniyatlar sivilizatsiyalar statik ya'ni o'zining chegarasida qolmaydi ular yoki muttasil kengayishda işte, yoki muttasil torayishda işte bo'ladi afsuski globallashgan dunyoda mana bunday raqobat muqobilsiz holat ya'ni iloji yo'q buni boshqa variant yo'q boshqa variant yo'q va shuning uchun bir tomondan iqtisodiy o'sishga biz ijobiy qarashimiz kerak lekin ayni paytda biz o'zimizning o'zligimiz davlatchiligimiz nuqtai nazaridan biz xavotir bilan ham qarashni o'rganishimiz va bu o'zimizning uh, demak manfaatlarimizni himoya qilish uchun chora tadbirlar ko'rishimiz kerak yaxshi yetarli birinchi uh ma'muriyatning tashqi qarzga fobiyasi xalq uchun yaxshimidi davlatlar ham odamga o'xshaydi masalan sizda faraz qiling oilada bir qancha aka ukasiz yaqinlaringiz bor ishchi kuchi tayyor lekin sizga kapital kerak va bu kapitalni albatta uh siz -huh. qarz uh sifatida -huh. olasiz uh xolos -huh. Ee, davlatlar e, ayniqsa qudratli va boy davlatlar qarzdan qo'rqmaydi masalan yaponiya muttasil tinimsiz qarz beradi amerika ham xuddi shunday sababi qarzlarning e, foizi bor lekin foizdan ko'ra o'sha sarmoya kirib kelib o'sha sarmoyadan ishlab chiqarish va undan olinayotgan foyda har doim kattaroq bo'ladi demokratik davlatlarda ya'ni faraz qiling yaponiya bir milliard qarz olyapti va bu qarz bilan bog'liq bo'lgan foiz to'lovlari bor lekin o'sha 1 milliarddan oladigan e, demak sarmoya ishlab chiqarish va u undan yutadigan katta katta kapitallar oldida o'sha bir qancha foizlik aytaylik uch foizlik e, demak qo'shimcha ustama to'lov hech narsa bo'lmaydi shuning hmm. uchun demokratik davlatlar qarz olishdan qo'rqmaydi va undan ko'proq foyda qiladi qarzlardan shuning uchun dunyoda qarz beradigan ya'ni qulay e, foizlarda qarz beradigan katta katta tashkilotlar bor va bu davlatlar qudratli davlatlar o'sha şey demokratik bo'lganligi uchun ular huquqiy davlat bo'lganligi uchun o'sha şey tashkilotlarning asosiy kapitalini olib qo'yaveradi kambag'al avtoritar yoki diktaturalar u yerlardan pul ololmaydi shuning uchun ham davlat bermaydi yoki u yerda investorlar bor u yerda o'sha kreditorlar bor ular ovoz beradi har bitta davlatning o'zini reytingi bor iqtisodiy hmm. o'sish huquqiy o'sish reytingi va bu reytinglar albatta davlatga juda judayam katta ta'sir qiladi demak ikki ming o'n oltinchi yilgacha bo'lgan davrda olmoqchi bo'lgan taqdirimizda ham berish imkoniyati past bo'lganda to'g'rimi birinchidan past bo'lgan ikkinchidan haqiqatda fobiya bor edi ya'ni qarzdan qo'rqilardi qarzdan qattiq qo'rqilardi hududni berib qo'ymaslik uchunmi yo'q qarz uchun uh, qarzni to'lov uchun hududlar talab qilinmaydi odatda lekin shunaqa prosta fobiya bor edi hamma masalada fobiya bor edi dindan ham qo'rqish bor edi rossiyadan ham qo'rqish amerikadan ham qo'rqish afg'onistondan ham qo'rqish mintaqa integratsiyasidan ham qo'rqish hamma narsadan qarzlardan ham qo'rqish demokratiyadan avvalambor qo'rqish ya'ni bu fobiyalar Uh, ya'ni tafakkurda fobiya markaziy rol o'ynadi qo'rqish va qo'rqitish asosiy siyosiy texnologiya edi yaxshi kamoliddin aka tomoshabinlarimiz orqali yuborilgan savollar bor sizdan iltimos qilamiz mana shu savollarga javob berasiz va oxirida tomoshabinlar yozgan savollarni ichida bitta o'zingizga ma'qulrog'ini tanlab berishingiz kerak biz o'sha insonga loyiha hamkoridan kitob sovg'a qilishimiz kerak bo'ladi ho'p boshladik siz fransiyada yashab yurgan paytlaringiz payg'ambarimiz alayhi alayhissalomga bo'lgan hurmatsizliklarga qarshi qanaqa ka munosabatda bo'ldingiz va biz o'zbekistondagi va musofirdagi musulmonlar bunday haqoratlarga qanday to'g'ri yo'l tutishimiz kerak deganlar yanglishmasam bu o'sha jurnaldagi karikatura sharliibdo demak e, bir qancha e, amerika ovozida yoki boshqa ommaviy axborot vositalarida debatlar bo'lgan mm -hmm. va bu debatlarda men fransiyaning mana bu ishi huquq jihatidan va e, inson huquqlari nuqtai nazaridan noto'g'ri ekanligini asoslaganman menga qarama qarshi bo'lgan shaxslar e, ham bo'lgan ya'ni bu fransiyada joriy qilingan so'z erkinligi deb ular tushuntirishgan e, fransuzlar uchun bu so'z erkinligi lekin odatda e, demakki e, mana har bitta insonning o'zini o'zligi bo'ladi o'zining demak qadriyatlari bo'ladi mana shu o'zliklarni va qadriyatlarni tahqirlab so'z erkinligi bo'lishi mumkin emas deb hisoblayman masalan kimdir birovning qora tanli bo'lsa sen negrsan deyish mumkin emas ya'ni uning e'tiqodi va uning demak tug'ma hislatlari tug'ma bir ko'rinishini ustidan kulish bu inson huquqlarini qattiq buzish hisoblanadi lekin aytaylik mana bitta fransiyada joriy qilingan so'z erkinligi standartlari bilan qo'shni germaniya yoki amerikada joriy qilingan so'z erkinligi standartlari farq qiladi masalan germaniyada e, musulmonlar yoki musulmonlar uchun muqaddas shaxslar e, karikatura qilinmaydi hmm. yoki amerikada ham xuddi shunday bu mumkin emas qonunan mumkin emas tamom lekin fransiyada tarixan shakllangan fransiyani o'zini bir evolyutsiyasi bor avvalambor fransiyada o'sha dinga qarshi kampaniya har doim kuchli bo'lgan dinga deganimda xristian diniga katoliklarga nisbatan nasroniylikka nasroniylikka endi e, men o'zi o'sha debatlarda bu youtubeda turibdi amerika ovozi suhbatlarida turibdi amerika demak e, Washington choyxonasi degan bir ko'rsatuv bor u yerda ham bo'lgan va boshqa bir suhbatlar ha juda ham ko'p bo'lgan va postlar ham yozganman e, bu narsani qabul qilib bo'lmaydi deb huquqiy nuqtai nazardan asoslaganman yaxshi fransiyalik siyosiy yozuvchi Terry Masonning qarashlariga qo'shilasizmi degan savol bor ekan men to'g'risi bu inson haqida ma'lumotga ega emasman terre meyson demak 11 birinchi sentyabrni birinchi bo'lib amerikani o'zi uyushtirdi degan bir agar adashmasam mutaxassis u kishi jurnalist bo'lgan adashmasam teremeysonni man juda qiziqib o'qimayman lekin bugungi kunda u fransiyada yashamaydi chunki fransiyada unga nisbatan bosim bo'lib u fransiyadan chiqib ketgan meni bilishimcha teremeyson bir qancha arxitektorlar ya'ni o'sha qurilish bo'yicha mutaxassislar va boshqa bir mutaxassislar amerikadagi o'n birinchi sentyabrni eng birinchi bo'lib oradan bir oy ikki oy o'tar o'tmas bu amerikaning o'zining ishi deb ular asoslab bergan adashmasam teremeysonning aynan shu fikri aytilyapti nazarimda demak o'n birinchi bon sentyabrda men ko'p kuzatdim ko'p o'rgandim va yillar o'tib men o'zim ham shu fikrga qo'shildim ya'ni bu amerikaning o'zini uyushtirgan ishi usama bin lodin masalasi bo'yicha bilasizmi hokimiyatni amalga oshirishning oltita usuli bor shulardan bittasi manipulyatsiya masalan uning ijrochilari usoma yoki uning tarafdorlari bo'lishi mumkin lekin ularni manipulyatsiya qilib shu tomonga yo'naltirgan ularga ah ohista ko'rinmasdan sharoit yaratib bergan va shu orqali mana ko'ryapsizlarmi bizga o'sha terroristlar hujum qilyapti degan orqada turgan asosiy kuch butun bir xavfsizlik tizimini vaqtincha o'chirib turgan siyosiy kuch bu albatta hokimiyatni o'zi bo'lishi mumkin yaxshi navbatdagi savolga diqqat qilasiz yilni boshida qozog'istonda bo'lgan voqealar undan sal avvalroq o'tgan uh, yilning kuzida afg'onistonda bo'lgan voqealar bu yil qoraqalpog'istondagi voqealar o'zbekiston uchun qanday signal bo'lishi mumkin o'zbekiston uchun signalmi o'zi albatta signal har bitta voqea va hodisadan to'g'ri xulosa chiqarish kerak ya'ni butun o'zbekistondagi bor ijtimoiy iqtisodiy muammolardan tashqari qoraqalpog'istonda qo'shimcha muammo bor ekologiya yuqorida aytib o'tdim hmm, hmm. orol muammosi şey r ao u yerdagi ekologiya xuddi shunday o'zbekistonda qoraqalpog'istonga nisbatan diskriminatsiya yo'q aslida umuman keyingi paytda keyingi 5-6 yilda Uh, nomutanosib ravishda e'tibor yoqqa kuchliroq ko'proq hmm. aslida hmm. aslida aslida ularni u yerni rivojlantirish uchun avvalgi tarix bilan solishtirganda misli ko'rilmagan darajada har ara katta, katta, katta farq bor yani endi faqatgina qoraqalpog'iston emas meni nazarimda uh, xorazmga ham xuddi shunday munosabat bo'lishi kerak uh, lekin lekin bu yerdan xulosa chiqarish kerakki uh, davlat degani bu katta jamiyatning integratsiyasi uh -huh. ya'ni davlatning birinchi funksiyasi butun bir jamiyatni birlashtirish <coughs> ya'ni insonlar o'rtasida hududlar o'rtasidagi tafovut farq bo'lmasligi kerak bitta davlatni ichida inson hamma joyda o'zini bir xil komfort huzur halovat bilan his qilishi kerak lekin o'zbekiston davlatchiligi nima qilyapti toshkentdan chiqayotganingizda misli ko'rilmagan bahaybat darvozalar toshkent viloyatidan chiqayotganingizda bu chet elda bo'lmaydigan chegaralar samarqandga yoki jizzaxga kirayotganingizda yoki qoraqalpog'istonga xuddi shunday ya'ni hududlarni imkon qadar o'sha bir biridan farqlash odamlarni bir biridan ijtimoiy farqlash siyosiy farqlash bu davlatni birligiga jipsligiga parokandalik soluvchi omilku bu ya'ni bu siyosiy elitada mutafakkirlarimizda ya'ni e, rahbariyatda shunday bir ayniqsa o'sha kuch ishlatar tizimlarda shunaqa tafakkur bo'lishi kerakki odamlar bitta davlatni ichida o'sha tafovutni his qilmasligi kerak sezmasligi kerak bir xil bo'lishi kerakda to'g'rimi unifikatsiya bo'lishi kerak ya'ni bitta hudud bo'lishi kerak bitta e, to'laqonli bitta nima deydi birlashgan jipslashgan uh, muhit bo'lishi kerak mana yevropa ittifoqiga boring bir davlatdan ikkinchi davlatga chegaradan o'tayotganingizda chegaradan o'tayotganingizda faqat o'sha davlatning nomi uchta tilda yoziladi xolos u bir bir soldatni ko'rmaysiz hattoki chegara postini ko'rmaysiz Belgiya va gollandiya chegarasi bir uyni ichidan o'tgan unaqa holatlar ham bor aholi punktlarni xonai narigi burchagi belgi bu burchagi gollandiyaga xuddi shunday unaqa joylar juda ham ko'p yevropa ittifoqida ya'ni integratsiya davlat degani bu integratsiya davlat degani jamiyatni birlashtirish degani lekin hozirgi paytda o'sha birinchi ma'muriyatdan qolgan siyosiy tafakkur juda ham kuchlida o'sha hududlarni odamlarni xatti harakatini g'oyalarni ishchi kuchlarini umuman hamma oqimlarni imkon qadar qattiq bir nazorat qilishimiz kerak degan bir tafakkur bor bu teskari effekt beradi navbatdagi savol xalqaro eh, maydon haqida berilgan eh, assalomu alaykum kamolidin aka ke yaxshimisiz iltimos qilaman turkiyani 2023 -chi yilda o'sha bir bekor bo'ladigan shartnomasi bor ekan eh, xalqaro yanglishmasam g'arb bilan tuzilgan deyilyapti ba'zi bir manbalarda vazn shartnomasi yanglishmasam, ha. Ah. mana shu shartnoma haqida nimalarni aytib berasiz? Um, Tanishsin. kimdir birov o'zbekistonda o'shanday shartnoma bor va shundan keyin turkiya bilan g'arb munosabatlari to'liq qaytib ko'rilib chiqiladi degan bir e, nimani spekulyatsiya deymizmi bir pozitsiyani tarqatgan shundan beri o'zbekiston jamiyatida ko'pchilik so'raydi lazan shartnomasi bekor bo'ladimi uni muddati tugaydimi birinchidan turkiya bo'yicha mutaxassis emasman bu lazan shartnomasi birinchi jahon urushi natijalari va turkiyaning bugungi chegaralari haqida edi uh -huh. va bu ikki ming yigirma ikkinchi yoki yigirma uchinchi yilga kelib kuchini yo'qotadi degan gap mavjud emas aslida aslida unaqa emas turkiya qudratli davlat va turkiyada biror bir salohiyatli siyosatchi lazan shartnomasini ko'tarmaydi chunki u mu muammo -mu emas aslida bir vaqtlar o'sha birinchi jahon urushi tugaganidan keyin turkiyaning hududi chegarasi g'arb davlatlari bilan munosabatlari o'sha shartnomada kelishilgan edi va bugun hech qanday xavotirga asos yo'qki bu nimadir qayta ko'rib chiqiladi yo'q turkiya juda judayam qudratli davlat natoning a'zosi natodagi ikkinchi katta harbiy armiya aynan turkiyada va ko'ryapmiz turkiyaning harbiy texnologiyalari misli ko'rilmagan darajada rivojlanib ketgan u togli qorabog'da qanday o'zgarish yasaganligini bugungi ukraina urushida ham uning dronlari qanaqangi ob havo qilayotganligini ko'rib turibmiz kutilganidan katta albatta ya'ni turkiyaning o'sha dronlari uchuvchisiz samolyotlari bugun dunyodagi best seller deydi eng zo'r sotilayotgan harbiy texnologiya va davlatdan navbatda turibdi uni sotib olish uchun savolim demokratiyani chegarasi bormi agar undan oshib ketsa nima bo'ladi qarang demokratiyani chegarasi bormi deganda sizga nisbatan berilayotgan erkinlik yoki siz siz ıı, siz uchun erkinlikning chegarasi bormi degan ma'noni anglatadi ya'ni har bitta shaxs mahalla oila va qolaversa butun o'zbekiston jamiyati uchun erkinlikning chegarasi qayerda degan savolda aslida bu <coughs> har bitta jamiyatda o'zining qadriyatlari bo'ladi jamiyatning o'zining intilishlari bo'ladi va o'zbekiston jamiyati uchun ham aytaylik siyosiy erkinliklar va demakki siyosiy erkinliklar uning tadrijiy rivojlanishi davom etaverishi mumkin jamiyatda har doim garmoniya bo'ladi agar kimdir birov jamiyatdagi o'sha erkinliklarni yoki demokratiyani haddan tashqari og'ishtirib talqin qiladigan bo'lsa boshqa kuchlar yoki jamiyatning boshqa bir qismi o'sha erkinlik vositasi saylovlar orqali hokimiyatni shakllantirish orqali bunga munosabatini bildiradi va jamiyatdagi garmoniyani qaytadan joyga soladi ya'ni jamiyat bu tirik organizm ya'ni biz ıı, erkinlik oshib ketadigan bo'lsa biz qandaydir bir boshqa maxluqqa aylanib qolamiz yoki qandaydir bir boshqacha odam bo'lib qolamiz deb qo'rqish va qo'rqitish o'rinsiz yaxshi iltimos shu savolni berib yuborsangiz rossiyaning ta'siri o'zbekistonga yuqori emasligini aytgan edingiz shuni siyosiy iqtisodiy tomonlama biroz isbotlab ketsangiz yo' yo, aslida men teskari aytgansiz shekilli bu gaplarni tushunmadim teskari aytgansiz Yo, men doim eslayman demak rossiyaning ta'siri markaziy osiyoga ham katta ya'ni tashqi dunyoning ta'sirini 100% deb oladigan bo'lsak ya'ni ellik bir foizdan yuqori bo'lsa bu boshqaruv paketi deyiladi ya'ni misli ko'rilmagan katta ta'sir deyiladi rossiyaning ta'siri mintaqaga juda ham katta bir qancha omillar bor mehnat muhojirlari o'zbekistonni yoki yeah. tojikiston yoki qirg'izistondan yoki butun bir mintaqa rossiyaning axborot hududida o'tiradi tarixiy aloqalar rossiya bilan bog'langan yani, kechagi rossiyadan biz ajrab chiqqan davlatmiz ya'ni kechagi metropoliya hmm. kechagi qudratli markaz biz uchun hammamiz ya'ni butun bir siyosiy elitamiz moskvaning irodasi orqali boshqarilgan lekin rossiyaning ta'siri keyingi paytda ayniqsa ukraina urushidan keyin mana keyingi oylarda nihoyatda tezlikda e, yemirilib boryapti deyish mumkin chunki qozog'iston mana bir qancha bayonotlar berdi qarshi pozitsiyalar bildirdi qarshi pozitsiyalar bildirdi hattoki muqobil loyihalarga qo'shilamiz dedi sanksiyalarni inkor qilmaymiz dedi to'qayev masalan yoki o'sha sankt peterburg iqtisodiy katta sammitida iqtisodiy nimasida yig'ilishida dnr lnr kabi kvazi davlatlarni tan olmaymiz dedi yonida putin o'tirgandi to'qayevning yonida ya'ni bular rossiyaning geosiyosiy reputatsiyasiga qattiq jarohat yetkazdi baribir va mintaqa keyingi paytda faollashgan juda judayam faollashgan mintaqa liderlari mintaqa prezidentlari mana qirg'izistonning cho'pon otasidagi uchrashuvlar <laughs> va bundan rossiyaning ekspertlari rossiya siyosatshunoslarining maqolalarini o'qib boraman <laughs> doim va ular <laughs> bu jarayonlardan xursand emas yumshoq qilib aytganda yumshoq qilib aytganda juda judayam bir <laughs> salbiy qarashyapti chunki mintaqani rossiyaning ta'siridan chiqib ketishni istamaydi ular mana bugun ham vzglad degan gazetada katta bir maqola chiqdi kecha chiqdi aniqrog'i mintaqada g'arbga og'ishuv juda yam kuchli devesternizatsiya degan so'zni taklif qilinyapti ya'ni g'arblashuv kuchli edi degan so'zni taklif qilgandi ukrainaga nisbatan ya'ni natsiklardan ya'ni o'sha nima deydi natsistlardan tozalash degan eni g'arbparastlardan tozalash degan loyihani markaziy osiyoga nisbatan o'sha mutafakkirlar taklif qilib boshladi e, rossiyaning ta'siri so'nadi sababi rossiya ukraina urushidan keyin uning chegaralari uning salohiyati va yillar davomida qurgan geosiyosiy konstruksiyasi bordi bizga bosim sifatida markaziy osiyoga bosim sifatida va rossiyaning e, mana shu bosim e, tizimi e, endi tezroq eroziyaga uchraydi ya'ni yemirilib boshlaydi mm -hmm. mm -hmm. so'nggi savol o'zbekiston rivojlanish koeffitsienti o'sib borishini kamoliddin rabbimov ko'p bor ta'kidlamoqda buni qashshoqlik va chetdagi migrantlarimizni ko'payishi bu faktnin ishonchsizligini va biroz jozibaliligini yo'qotmayaptimikan degan savol ekan endi o'zbekiston shunaqa davlatki o'zbekiston qachon ijtimoiy barqaror davlat bo'ladi qachonki yalpi ichki mahsulot kamida ikki barobar o'ssa o'ttiz olti million bizda demografik o'sish juda yam katta har ikki yilda bir million bir yuz ming aholi o'syapti sof o'sish masalan taxminan sakkiz yuz mingkin sakkiz yuznechi ming salkam to'qqiz yuz ming odam tug'ilyapti shundan ikki yuznechi ming odam vafot etadi ya'ni sof ko'payish bir yilda taxminan olti yuz mingni tashkil qiladi besh yuz sakson ming olti yuz ming bu juda judayam katta o'sish misli ko'rmagan yarim milliondan ziyod yarim milliondan albatta ziyod ya'ni ikki yilligini hisoblaganda ikki yilda bir million bir yuz mingdan oshyapti bu katta o'sish endi iqtisodiy o'sish yo'q emas o'zbekistonda bor demakki migratsiya bizni vaziyatimizda o'sha rossiyadagi mehnat muhojirlari vaziyatimizni yumshatib turibdi bu yil Juda ham katta pul yuborilgan har yilgidan ko'ra ko'proq pul yuborilgan uni ichki sabablari bor rossiyadagi demak o'sha putinni olib borgan har xil o'sha iqtisodiy manipulyatsiyalari u gaz sotyapti neft sotyapti va uni rublda sotayotganligi uchun ham rublning qiymati inflatsiyaga uchramayapti ya'ni rublning qiymati yuqori va dollarning qiymati biroz pasaygan shuning uchun ham doim to'rt yuz dollar yuboradigan odam boyiga hozir besh yuz ellik olti yuz dollar yuboryapti qo'shimcha daromad o'zbekiston uchun endi o'zbekistonda iqtisodiy o'sish yo'q emas albatta bor lekin vaziyatimiz bu butun bir jamiyatni barqarorlashtiruvchi muammolarimizni <imitation> yechuvchi bir omil emasda ya'ni hududlarga qarab o'zbekistonda iqtisodiy <imitation> tafovut katta o'zbekstonda juda ham katta kapital toshkentda aylanadi lekin hududlarda bunaqangi kapital mavjud emas hududni o'ziga qarab va ijtimoiy tabaqalanish jarayoni davom etyapti mana bu yil mana konstitutsion islohotlarga ko'ra ijtimoiy davlat konsepsiyasi nima uchun oldinga surilyapti chunki ijtimoiy himoya bo'lmasa bizda ma'lum bir muddatdan keyin ijtimoiy portlash va natijasida ijtimoiy tabaqalanish yana katta kuchayib küş, küş, ketib qolishi mumkin shuning hmm. uchun davlat o'ziga mas'uliyat olmoqchiki ma'lum bir qatlamlarni ijtimoiy himoya qilmasa o'zbekistonda yillar o'tib katta va juda judayam yengib bo'lmas qashshoqlar sinfi shakllanib qolishi mumkin shuni oldini olish uchun shuni oldini olish uchun masalan pokistonga qaraydigan bo'lsangiz yoki misrga qaraydigan bo'lsangiz u qashshoqlar sinfini endi yo'qotib bo'lmaydi yuz milliardlab davlat katta qarz olishi kerak qarz davlatni nima qilib qo'yadi sindirib qo'yadi ichkaridagi qashshoqlar sinfini yengish uchun hozir o'zbekistonda shunday bir imkoniyat bor shuni hozirdan chorasini ko'rish kerak yaxshi savollar o'z nihoyasiga yetdi va mana shularni orasidan yodingizda qolgani yoki yoqqani mavjud bo'lsa tanlab berishingiz lozim bo'ladi qiyin tanlov chunki har bitta savol ahamiyatli endi bu meni tanlovim g'irt subyektiv bo'ladi kimdir birov demak tere kuzatib borar borarekan fransiyadagi mutafakkirlar va jarayonlar men shunga ovoz beraman yaxshi kamoldin aka suhbatimizni eng so'nggi bosqichidamiz dunyoning yetakchi universitetlarda tahsil olishni istaysizmi xalqaro diplom egasi bo'lishnichi unda sizga study point jamoasi yordam berishga tayyor uch dablyu nuqta study point nuqta uz study point bizda blitz savollar bor va bu blitz savollar har doim hammaga berilgan u qaysi kasb vakili bo'lishidan qat'iy nazar sizdan bo'ladigan talab va iltimosimiz qisqa lo'nda va haqiqati bilan javob berishingiz boshladik birlik yaxshimi birgalikmi birlik eng yaxshi motivatsiya bu eng yaxshi motivatsiya bu ishonch e'tiqod o'zizga qanaqa qilib chidaysiz qiyin birinchi muhabbat nechi yoshda kelgan <laughs> bu shaxsiy savolim sms yozib jo'natmasdan o'chirib yuboradigan odamlaringiz bormi menimcha hammada bor sochingizni oqartirayotgan narsa eng ko'p sochni oqartirayotgan narsa hayot qiyinchiliklari do'stlaringizga mukofotmisiz jazomisiz menimcha umid qilaman ko'proq yordam yoki mukofot deb diplomingiz bo'yicha kimsiz sharqshunos aha kimga taqlid qilasiz ho'p endi menda uchta diplom bor aslida birinchisiga ko'ra sanshunos kimga taqlid qilaman tarixda mutafakkirlar ko'p o'tgan taqlid qilmaymanu lekin ular men uchun qadrli odamlar birlamchi inson yo'qmi yo'q pul suv va havomi pul suv va havo menimcha yo'q eng foydali quroliz eng foydali qurol menimcha hamma uchun ham intellekt oilada diktatormisiz yo'q menimcha yo'q aqlan necha yoshman deb hisoblaysiz qiyin <laughs> savol javob berishim qiyin endi the... aqlan taxminiy tasavvurlar bo'yichachi o'zimni yoshimga to'g'ri kelsam kerak oxirgi marta qachon o'zingizni chinakamiga baxtli his qildingiz hop hayotdan rozilik agar nazarda tutilayotgan bo'lsa bu bo, teztiz bo'lib turadi sizdan yana qaysi kasbni professional chiqqan bo'lardi e, orzu qilaman arxitektor maqsadingiz sari yuryapsizmi yuguryapsizmi bugungi kunda yuryapman umringizga baraka beradigan voqea yoki shaxs e, ota onam muvaffaqiyatingiz uchun eng ko'p nimani qurbon qildingiz yaqinlar bilan birga yashash imkoniyati siz voz kechganlar ko'proqmi yoki sizdan voz kechganlar menimcha ikkalasi ham ko'p emas siz bilan tanishganidan pushaymon bo'lgan odamlar <laughs> bora bo'lsa kerak eng ko'p qaysi uh, organiz sizni boqadi miya albatta aha eng ko'p kim uchun to'xtashga ki haqqim yo'q deb o'ylaysiz bolalarim uchun lug'atingizda qimmat degan so'z nechi puldan tepasiga aytiladi shaxsiy savol bu aha sizni pul boshqaradimi yo'q aha jismonan sog'lomroqman deb hisoblaysizmi yoki ruhan sog'lomroqman deb hisoblaysizmi yaxshi savol ekan ko'proq ikkalasi ham menimcha hayotingizdagi siz eshitgan eng og'ir gap qaysi edi hop eslashni xohlamayman lekin unaqa so'zlar menimcha hammada bor hayotingizdagi <laughs> eng yoqimli <laughs> xo'rsinishchi <laughs> eng yoqimli xo'rsinish hozir eslashim qiyin shaxsiy senzuralariz ro'yxatida birinchi galda nima turadi hop insonlarni shaxsiga teginmaslik shaxsiyatiga teginmaslik xarakterizda nimani revolyutsiya qilgansiz jiddiy uh, savol ekan o'ylanish kerak так imkon qadar malakali bo'lishga intilish oilada <imdansim> siz asosiy bankomatmisiz menimcha <laughs> shunday kimni oldida kamoliddin rabimov fozini yo'qotib qo'yadi um... Tak, yo'q bu savolga javob berish xohlamami tarixda yashagan 3 kishi bilan nonushta qilish imkoniyati berilsa kimlar bo'lardi ular sizda bu shaxslar haqida ham gapirishni istamayman yaxshi nechi yoshingizdan buyog'ini yashashga arziydi deb hisoblaysiz qaytadan yashamagan bo'lardim ya'ni hayotim bolaligimdan ham keyingi davrdan ham roziman aslida hayotingizdagi kulfatlarni hammasiga siz aybdormisiz ko'piga o'zim qay yomon hislatiniz burnizdan ip o'tkazib olgan yomon hislat qaysi yomon hislat menimcha har bitta shaxsning e, nuqson va kamchiliklari uning o'zida qolishi kerak o'limi xushxabar bo'lib tinglangan odamingiz bormi bu haqida gapirishni istamayman yashashni qoyillata oldingizmi yo'q yaxshi siz bilan faxrlanishadimi bu e, boshqalarga savol menga emas yo'qligigiz darrov bilinadimi atrofingizdagilarga menimcha sizni sizchalik taniganimizni hurmat qilarmidik har bitta odamda nuqson va kamchiliklar bor bu kunimdan o'lganim yaxshi edi deganmisiz hech <laughs> menimcha hammada bo'lsa kerak bunaqa holat so'nggi savolim bugun so'nggi kundek yashayapsizmi yo'q mmh. maroqli suhbat so uchun qiziqarli javoblar uchun alohida tashakkur izhor etamiz kamoliddin aka ke? kelganingiz uchun rahmat va sizga loyiha hamkori qamar kitob do'konidan kitob sovg'a qilamiz faqat sizdan bir iltimosim bor kamoldin aka mana shu kitobni tomoshabinlarga birrov ko'rsatasiz sababi buni ikkinchi ekzemplyari ham yani mavjud bizda va boyagi siz tanlagan savolni egasiga taqdim etiladi Sahihul <türmüzülüyor> muslim bu ha, bu tomonda men arabchasini o'qibman oltin silsala Sahihul muslim va birinchi nima qamar kitob do'koniga minnatdorchiligimizni izhor etamiz kamolidin aka sizni ko'rganimizdan xursandmiz ishlaringizga rivoj ishingizga ijodingizga iymoningizga mukammallik tilab qolamiz rahmat salomat bo'ling sog' bo'ling